Assalomu alaykum hammaga. Bugungi webinarimizga qatnashaman deb o'z vaqtini ajratgan, kelajakda demak IELTS uchun azgina bo'lsa ham men bir qadam oldinga boraman yoki o'sha IELTS qanchalik muhimligini odamlar uchun qanchalik bu narsa yangi eshiklarni ochib berishini tushunganlarini demak biz hozir mana ko'rib turibmiz va o'ylaymanki xudo xolisi bugungi webinarimiz ko'pchiligimiz uchun ozgincha bo'lsa ham xizmat qilsa foyda bizani foydamiz tegadigan bo'lsa bag'oyatda chin dildan xursand bo'lgan bo'lamiz. Demak ko'pchiligimiz mana 140 kishi kirishga ulgurdi hozircha, ya'ni webinarimiz davomida balkim qanaqadir texnik muammolarga duch kelgan bo'lishsa yoki qanaqadir aytaylik internet bilan muammo bo'ladigan bo'lsa ularni o'sha link orqali anaqada YouTube'da ko'rsalar bo'ladi. Xo'p, demak bugungi webinarimizni boshlaymiz. Xo'p, kirganlarimiz uchun men kichkina bitta narsani eslatib o'tmoqchi edim. Demak, webinarimizni o'zi zerikarli bo'lib qolmasligi uchun, faqat men gapirib qolmasligimiz uchun sizlarni ham fikrlaringizni o'rtaga qo'shish maqsad qildim. Birinchidan ya'ni webinarimizni o'rtasiga kelganda barchamiz demak shu savollarimizni tayyorlab turamiz. Mana hozir 147 kishi kirdi, mana 155 kishi bo'ldik mana. Demak o'zingizlarni savolinglar, boya aytganimdek qayerdadir sizlar not qilib qo'yadigan bo'lsangiz, iloji bo'lsa demak shu not qilingandan keyin men vaqt beraman. Vaqt orasida juda ham muhim bo'lgan va ko'pchilikni qiziqtirgan yoki ko'pchilik bir xil bergan savollarga men javob berishga harakat qilaman. Demak boshlaversak bo'ladi. Yana bir marta mana qolganlarimizga kirdik, qolganlarimiz bilan ham salomlashib so'rashib qo'yamiz. Yana bir marta assalomu alaykum hammangizga, vaqtingizni ajratib kirganingiz uchun bag'oyatda xursandmiz. Target Online jamoasi mana bugungi men bilan demak sizlar azizlarni yuzlashtirib turibdi, o'rtada turishibdi. Bundan ham demak o'sha oladigan savob barcha foydalanasizlar uchun foyda, biz uchun savob xudo xolisi bo'ladiganlarimizni iloyim barchamizga xayrli qilsin. Mani ismim Shahzod, familiyam Kabilov. Target Online ya'ni shu Target o'quv markazida 1.5 yildan beri faoliyat yuritaman va o'sha ingliz tili bo'yicha chet elda ham malakam bor, chet elda malaka oshirib chet elda o'qib kelganmiz, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklarida 4 yil davomida ham o'qib ham u yoqda praktika o'tab kelganmiz, O'zbekistonda ham kelib shu faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Ya'ni hozir men shu Target jamoasi bilan hozir aktiv xuddi shu narsalarni aktiv proyektlar ustida aktiv ish olib boryapmiz. Hozir o'sha asosan mani aspektim ya'ni asos mandagi asos fokus IELTS'ga qo'yilgan, sababi general Englishda yoki mana hozir bugun kunda eshitgan bo'lsangiz shadowing sistemasi chiqqan, mnemonika degan narsalarni, mnemotexnika degan narsalarni xudo xolisi bugun barchamiz birma-bir ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Ya'ni men ingliz tilida barchasini olib borishga harakat qilardim. Endi hozir hamma bilan agar bittadanmi approach qiladigan bo'lsam, webinarimiz xudo xolisi deshi bir sutka ham bo'ladigan bo'ladi. 20 soatdan oshadigan, 24 soat bo'lib ketadigan bo'ladi. O'shaning uchun harakat qilaman. Kerakli joylarni ingliz tilida yoki bu kim agar iltimos ingliz tilida tushuntirib bering shu narsani deydigan bo'lsa, ingliz tilida ham tushuntirib berishga harakat qilib ko'raman. Va asosan o'zbek tilida gapiramiz, chunki ko'pchiligimizda bugungi kunda endi mana IELTS nimaligini tushunmaganlarimiz uchun, chunki webinarimizning nomi o'zi IELTS va undan tashqari o'zi IELTS'ga endi maqsad mana men keyingi yil IELTS olishim kerak yoki undan keyingi yilda men IELTS olishim kerak deganlarimiz uchun ham demak bu narsada asosan o'zbek tilida bu webinarimizni yarmincha bo'lmasa o'zbek tilida o'tkazishimiz ham xuddi shu maqsadda bo'lmoqda. Xo'p, demak boshlaymiz. Keyin yana bitta narsa, agar o'zbek tilida bo'lmaydigan o'zbek tilida ozgina tushunib mana rus tilida ham tushunadiganlarimiz bor, rus tilidan ko'proq tushunganlarimiz uchun bemalol o'zingizlarning savolinglarni rus tilida tayyorlab tursanglar ham bo'ladi.
ingliz tilida aytib bergansiz, ingliz tilida aytib berishga ham harakat qilamiz. O'zim haqimda men sizga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Demak, asosiy IELTS'ga qiziqishim mana bu narsa 2014-yilda boshlangan, 2013-yil oxiri, 2014-yil boshi. Ya'ni 2013-yilda biz grant yutib Birlashgan Arab Amirliklariga grant asosida borganmiz. U yerda turizm industriyasini o'qigan paytimizda, ya'ni uni IELTS'ga men asosiy turtki bo'lgan narsa, ya'ni o'sha industriyaga kirganimizdan keyin bizda o'sha borishimiz bilan bizdan IELTS qabul qilishgan. Ya'ni u IELTS qabul qilishgan, tayyorlanishgan vaqtimiz bo'lmagan. Qilgan ishimiz sizlardan IELTS olinadi. Samolyotdan tushdik, IELTS olasizlar deb jo'nab qilishdi. Demak, juda ham bir qiziq holat bo'lgan. O'tirib harakat qilib ko'rganmiz. Kuchimiz yetgancha va birinchi o'sha endi O'zbekiston sharoitida speaking misol uchun bir-birimiz bilan gaplashamiz, baribir qaysidir ma'noda biz baribir speaking uchun misli ko'rilmagan narsalarni yoki borib ko'rasiz. Ya'ni menejerlaringiz, sizdagi o'sha atrofingizdagi yoki o'sha tutorlaringiz, lecturlaringiz, o'sha akademiyamizdagi lecturlaringiz hammasi Britaniyadan, Avstraliyadan kelgan, Amerikadan kelgan, ularni bir-biri bilan gaplashganda ularning aksentini eshitasiz, chunki O'zbekiston sharoiti asosan O'rta Osiyoda. O'sha bir necha yil davomida, 50 yil oshiq vaqt davomida faqatgina o'sha American English, ya'ni amerikaliklarning aksenti o'rganib bo'lgan. Faqatgina o'sha kitoblaridan, o'sha metodikalari qo'llangan va asosan Rossiyadan, ya'ni asosiy kitoblar kirib kelgan. Ya'ni o'sha Bonk degan kitoblarimiz bo'lardi, Kachalo degan kitoblar bo'lardi. Ya'ni o'sha kitoblarimizda asosan ya'ni o'sha Rossiyadan kirib kelgan edi. Ya'ni biz ham o'sha narsani o'rganganmiz. Endi yo'lga borganimizdan keyin tayyorlanishga ozgincha vaqt bo'lgan, key pointlarni harakat qilganmiz, vocabularimiz bo'lgan, xudoga shukr, chunki O'zbekistonda ham bu narsada o'sha paytlarda juda ham yaxshi rivojlangan, qiziqishimiz o'shancha bo'lgan. Demak, birinchi IELTS ballimizni biz 605, 6.5 ballik IELTS bilan o'tganmiz. Eng balandi menda o'shanda listening bilan speakingdan bo'lgan. Readingdan biz birinchi marta munchalik so'zni ko'ryapmiz, 3000 ta pashti so'z. Bittada biz hayron qolasiz, harakat qilganmiz, balkim kuchimiz yetgancha ishlaganimiz uchun demak 6.5 ball olganmiz. Va undan keyin mokla topshirganmiz, chunki bizda oxirgi tugatishimizda ham IELTS olishimiz kerak edi va IELTS bizni o'sha oxirgisini, demak men o'zi tushunganman, metodikasini o'tirib 2 yil davomida o'tirib o'sha narsani o'zim o'qib juda ham yaxshi tayyorlanganmiz va xudoga shukur bitirishimizdan oldin IELTS topshirganimizda 8 ballik IELTS olganmiz. Ya'ni o'sha akademiyamiz tomonidan bu narsa qilib berilgan va undan keyin yana 2 yil davomida bitta katta proyekt bor edi, Dubai Parks and Resorts degan proyekt bor edi, ya'ni bu tematika parklari orqali. Demak, bu yerda ham bo'lib supervisor pozitsiyasida, ya'ni supervisor lavozimida ishlab bir to'la kontrakt ishlab, ya'ni 2 yil davomida, demak, umumiy 2 yil akademiyada ham o'qib, ham ishlab, ham 2 yil yangi proyektda o'sha Emirat proyektida ishlab, keyin O'zbekistonga qaytib kelganmiz. Ya'ni aytmoqchimanki, barcha odamlar uchun bu narsa mumkin. Mana bugun ham hozir bugungi kunda mana sotsialni sitda, ya'ni shu mediada ko'ryapsiz, hammada ko'rinyapti bu narsa, Telegram deysizmi, Instagram deysizmi, shunaqa narsalarda, demak, hammada bor. Demak, hamma IELTS olishga yugurmoqda, kimdir 7.5 oldi, kimdir 8 oldi, kimdir 8.5 oldi, kimdir qaysidir qismidan 9 ball oldi, juda ham zo'r. Men ham hozirda har bitta o'zimdan yoshlarni o'sha IELTS ballarini olishlarini ko'rishim bilan o'zim ham xursand bo'lib ketaman. Haqiqatdan ham xursand bo'lib ketaman, chunki hali ham shu bilimga chanqoq, ko'z tegmasin, shu chapani qilib aytganda yoraman degan o'sha odamlarimiz hali ham bor ekan. Demak, o'shaning uchun bunaqadan hech kim to'xtamasligi kerak. O'qish va bu narsa siz uchun hayot tarziga aylanib qolishi kerak. Odamlar bor, mana misol uchun IELTS o'qib bo'ladi deb, men IELTS'im olib bo'ldim, hamma narsalarni anaqa hali ko'rpachani yig'ishtiradi, o'qib boradi. Demak, bu narsa mumkin emas. Iloji bo'lsa shu narsa bilan yashang. Chunki til siz uchun dunyoni kaliti, yangi bir dunyoni kaliti. Yangi bir qanaqa desam, madaniyat kaliti bu. Ya'ni yangi bir bir odam dunyoqarash kaliti hisoblanadi. Demak, bunda biz bugungi o'sha vebinarimizni asosan harakat qilamiz, vebinarimizda bu narsalarni kiritib ketishga, ko'rsatib ketishga. Xo'p, demak, bugun men asosan sizga beradigan savolim, demak, to'rtta savolga men javob berar ekanman bugun. Birinchisi, what is your main target? Why IELTS? Ikkinchisi, where would you like to start? Ya'ni siz boshlaydigan, siz qaysi qismdan, qaysi moduldan boshlaysiz?
And in which module is being difficult for you? Writing, probably speaking. King says, why result was not as your expectations? Yani e'tibor bergan bo'lsangiz, men bu yerda bu to'rtta savol bilan to'rtta savol sizda o'zini juda ham bir boshqacha narsasini ko'rsatmoqda. Ya'ni endi men maqsad qo'yganman degan kandidatlarimiz uchun ular faqatgina birinchi savolni tushunishadi. Ya'ni ular IELTS haqida hech narsani bilishmaydi. Birinchi savolga, "Xo'p, sizning asosiy maqsadingiz nima? IELTS olishdan nimaga aynan IELTS tanladingiz?" degan savolga ular aytishadimi? "Men mana shunaqa o'qishga tayyorlanmoqchiman." Endi IELTS'ga kirib, IELTS bilan tanishgandan keyin, uning ichida 4 ta modulu bor degan odam kandidat ikkinchi savolni tushunishi boshlaydi. Ya'ni bu degani, ha, uni 4 ta modulu bor. Listeningdan, keyin reading, keyingisi writing. Speaking alohida kun bo'lishini ular bilishadi. Chunki ular o'sha bilan tanishib chiqishdi. Endi uchinchisida esa qaysi qismlarini boshlashdi. Keyingidan writingdan boshlashdi, speakingdan boshlashdi va o'sha speaking kunlari yoki writing kunlarida ham ular endi bu narsani ko'rishdi. Demak, manda listening zo'r, manda reading zo'r, nimagadir gapira olmayapman. Yoki writing yozaman, qanaqadir xatolarim bor. Demak, mana shu savollar. To'g'rimi? Demak, bu degani uchinchi savoldagi odam o'sha IELTS qozoniga tushdi degan. Endi to'rtinchisi esa nimaga sizning rezultatingiz siz xohlagandagi bo'lmadi? Ya'ni bu o'quvchilarimiz IELTS imtihoniga kirib, o'sha kandidatlarimiz IELTS imtihoniga kirgandan keyin chiqib kirishdan oldin, mana men o'zim o'quvchilarim xudoga shukr hozirda endi aniq hisobini bilmayman, lekin bugungi kungacha 1.5 yildan oshgan bo'lsa, men 100 dan oshiqman, balkim 200 ga yaqinlashib qolgandir, balkim 200 tadan oshgandir, bilmadim. Lekin aniq bilaman, buni 100 dan oshiq o'quvchilarimiz bor, 100 dan oshiq o'quvchilarimiz menda tayyorlanishdi, aynan menda tayyorlanishdi, chunki boshqa o'quvchilarimiz ham bor. Demak, bunda juda ham ko'pchilikni kuzatamiz. Men xudo xolasa 8 ball urib chiqaman. Biz ham ko'ramiz, o'sha bolaning motivatsiyasi, o'sha bolaning kuchini ko'rib turibmiz. Endi qanaqadir yana bir narsani keyin aytamiz. Demak, qanaqadir xatoliklaringiz bor ekanki, siz o'sha xatolaringiz ustida nima ishlashingiz shart ekan. O'sha xatoliklaringiz ustida siz ishlamadingiz. Demak, ishlab turib. Chunki IELTS siz tushunib turmang, bitta narsani ko'pchilik tushunish kerak, shu IELTS kuni bu sizni o'sha kundagi sizga berilgan, ya'ni o'sha sizga berilgan materiallarga siz qanaqa qilib javob yozdingiz. O'sha kundagi ingliz tilingiz saviyasi haqida sizga tekshirib berishadi va o'shanga tekshirilgan kuniga nisbatan tekshirilgan kunidan kelib chiqqan holda sizga nima berishadi? Sizga, ya'ni sertifikat berishadi. Bu hech qanaqa, masalan, uchun ballingiz 8 ball siz niyat qildingizmi? Maqsad qildingizmi 8 ball? Lekin ammo 5.5 ball bo'lib qoldi, 6 ball bo'lib qoldi. Ko'pchilik o'quvchilarimiz bizga tushkunlikka tushadi. Voy, nimaga unaqa bo'ldi? Nimaga bunaqa bo'ldi? Aynan bu narsani qilish kerak emas. Haburut bu narsa noto'g'ri, juda ham noto'g'ri narsa. Ya'ni o'shandan ham biz xatoliklaringiz qattaligini harakat qilamiz bugungi webinarimizda ko'rib chiqishga va oxirida esa men sizga o'sha suggestionlarimiz, ya'ni maslahatlarimizni beramiz. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, savollaringizga baholi qudrat kuchimiz yetguncha sizga javob berishga harakat qilamiz. Xo'p. Demak, eng birinchisini boshlaymiz. Demak, what's your main target? Why IELTS? Nimaga biz IELTS? Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shunaqa videolarni biz tashadik. Bu videolarimizda bizda shunaqa narsa aytilganki, IELTS dunyo bo'yicha 9000 ta tashkilot. 9000 ta tashkilot dunyo bo'yicha IELTS qabul qilar ekan. Bu tashkilotlar qatoriga O'zbekiston ham kiradi. Ya'ni davlat tashkiloti bo'lsin. Mana 186 ta odam kirgan bo'lsa, shundan 184 tasi haqiqiy ixlosmandlar, ingliz tilini ixlosmandlar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bularimiz bizda aynan qanaqadir ota-onalari ishlashi mumkin, aka-ukalari, tog'alari, yaqin qarindoshlari, o'rtoqlari, do'stlari, mahalladoshlari kim bo'lishidan qat'iy nazar. Gaplashganda ham shu narsani e'tiborga oling. Bularda davlat tashkilotlarida ham, hattoki davlat tashkilotida ishlaganda ham IELTS bor odam uchun je bo'lmasa 5.5 ball yoki 5 ball bor uchun ularda men bizga ham kelishadi, biz ham ular bilan hamkorlikda ishlaymiz, chunki men buni bilgan uchun aytyapman, chunki o'zim ham ishlayman ular bilan hamkorlikda. Ularda ham IELTS sertifikati bo'lgan xodimlar uchun
ustama haqqi bor. Ya'ni bu har bitta odam uchun moliyaviy jihatdan davlat buliga qo'shimcha daromad beryapti shu narsaga. Davlat shunga qo'shimcha haq beryapti. Bilim oldingiz, haq oldingiz. Bir marta to'ladingiz va oyma-oy sizga qo'shimcha ustama haqqi berildi. Ya'ni ishlashda ham shu narsa bor ekan. Men juda ham xursand bo'lib turman. Hozir mana 188 ta odam bor ekan hozir bizda. 188 xil maqsadda kelgan o'quvchilarimiz hozir bilan o'quvchilarimiz bilan yuzlashib turibmiz. Juda ham katta natija. Ya'ni sizlar bilan men ko'rishib turganim, xudo xolasa darslarimizda, onlayn darslarimizda qatnashganingizdan keyin ham siz bilan yuzma-yuz bo'lganimiz men uchun juda ham bir katta bir xursandchilik. Chunki 188 xil bu yerda maqsad bor. 188 xil bu yerda kuchlilik bor. Ya'ni bular barchasi o'sha kelajagi uchun intilayotgan odamlar hisoblanadi. Xo'p, nimaga endi IELTS deb aytganimizda, demak, o'sha kichkina bo'lsa ham qismini sababini aytib o'tdik. Demak, what's your main target? Endi IELTS olishdan oldin sizga men kichkina narsani tanishtirib o'taman. Bu sizni, ya'ni sizni to'rt xil qobiliyatingizni tekshiruvchi. Bu to'rt xil qobiliyatimiz bizda 2 turga bo'linadi. Birinchisi receptive, ikkinchisi productive. Receptive degani receive degan fe'lidan olingan bo'lib qabul qiluvchi. Va undan keyingisi esa productive. Buni keyingi slaydimizda ham yana ko'rib chiqamiz. Ya'ni listening, reading, writing, speaking. Ya'ni bir kunning o'zida main testlarning kunida sizda, ya'ni bu IDP da bo'lsin, bu British Council da bo'lsin, qatta bo'lishidan qat'iy nazar eng birinchisi listening, undan keyin o'sha muayyan vaqt beriladi. Bir o'sha bitta audio uchun, ya'ni shu to'rga bo'lingan bittalik audio uchun yarim soat vaqtingiz ketadi va undan tashqari sizga 10 minut 10 daqiqa vaqt beriladi. Bu sizni o'sha answer sheetga savollaringizni ko'chirishingiz uchun. Undan keyingisi reading beriladi. Readingda faqatgina 1 soat, hech qanaqa qo'shimcha vaqt berilmaydi. Va undan keyin sizga writing beriladi. Writingda sizga 2 ta task beriladi. Writingda muayyan siz aynan siz uchun bittasini 40 minutda aynan yozishingiz kerak yoki bittasini aynan 20 minutda yozishingiz kerak degan narsa yo'q. Siz qaysi biriga vaqtingizni avval belgilab olsangiz, ya'ni bu narsa o'sha praktika davomida bu faqatgina oddiy praktika emas, praktika haqida ham hali biz bugun ko'p gaplashamiz. Aynan o'sha qanaqa praktika bo'lishi haqida ham, demak, sizda shunaqa ko'rinish bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni bunda ham siz qanaqa praktikadan kelib chiqqan holda siz vaqt belgilaysiz. Mana uni strategiyalarni barchasini men sizga bugun tushuntirib o'taman. Hamda va alohida kunda speaking bo'ladi. Xo'p, demak, language skills for IELTS. Demak, qanaqa sizda qobiliyat bo'lish kerak? Tilga nisbatan bo'lgan qobiliyatingiz ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Receptive language skills, productive language skills. Receptive language skills e'tibor bergan bo'lsangiz, o'rtada demak, sizni miyangiz turibdi. Receptive degani, ya'ni sizni miyangiz qabul qiluvchi, productive degani, ya'ni sizni miyangiz ishlab chiqaruvchi. Ishlab chiqaruvchi, ya'ni siz speaking paytida yuzma-yuz, mana hozir men kameraga qarab turman, siz menga qarab turibsiz, e'tibor bering, biz siz bilan hozir xuddi yuzma-yuz o'tirgandek bo'lib turibmiz. Sizda ham faqatgina jonli bo'ladi, bu aynan native speakerlar bilan bo'ladi testingiz, ya'ni 10 daqiqadan 15 daqiqagacha davom etadi bu narsa. Ya'ni examiner sizga, ya'ni o'sha examinator sizga savol berganda siz joyida o'shani javob berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz o'sha javobni siz o'zingizda experience, ya'ni o'sha tajribangizdan, hayotiy tajribangizdan, o'quvlaringizdan, bilimlaringizdan, olgan ilmlaringizdan kelib chiqqan holda, ya'ni shu joyda siz shu narsani javob berasiz. Xuddi shu narsani siz qog'ozga tushirishingiz bizda writing deyiladi. Hamda receptive language skills da. Receptive deganda o'sha qabul qiluvchi, ya'ni sizda listening audio qo'yib beriladi. Mana hozir bugungi kundagi paper based IELTS, ya'ni o'sha qog'ozda yoziladigan IELTS yoki computer delivered IELTS o'zida bo'ladigan bo'lsa, sizga o'sha naushnik beriladi. Asosiy o'sha hardware uchun naushnik sizga beriladi. O'sha naushnik taqilgan holda sizga audio qo'yib beriladi audioda. Hamda sizga berilgan savollar audioda berilgan material orqali siz o'sha yerdagini belgilashingiz kerak bo'ladi. Reading da esa o'sha audioni, endi aynan o'sha audio emas, ya'ni sizda qog'ozga tushirilgan matnlar beriladi, tekstlar beriladi. Juda ham oson narsa, aytmoqchi bo'lganim tushunarli narsa, hech qanaqa bir juda ham bir wow deydigan narsa emas, lekin IELTS testini o'zi barchilikdan iltimos qilgan bo'lardim, mana ko'pchilik aytadi, triklari bor o'zini qanaqadir yo'llari bor. Misol uchun, to'g'rimi, men mamlakatni ishlatdim, mamlakat yo'q. Bunaqa narsa yo'q. Trik degan narsa yo'q. Tricks deyiladi. Bunaqa narsa yo'q.
asosiy strategiyalari bor. Strategiyalarni o'rganib chiqasiz. Iloji bo'lsa o'sha men bugungi sizda planimizni, dars planimizni ham ko'rsataman. Mana o'zimni dars planlarim, ya'ni ayniqsa o'quvchilar uchun dars planlarimizni ko'rsatib beraman. Ya'ni bu planlarimizni har bittasi uchun strategiya mavjud. Har bittasida strategiyalar bor. Ya'ni o'zining asosiy ketma-ketligi bor. Ketma-ketligini bajargan holatda sizda demak, xuddi shu narsa mavjud bo'ladi. Demak, o'sha baholarni topish yoki o'sha narsalarni belgilash hisoblanadi. Xo'p, endi qayoqdan boshlamoqchisiz? Qaysi birini siz tanlagansiz? Endigina bizni maqsadda eng asosiy maqsad qo'yishimiz kerak. Siz qatti maqsadni qo'ydingiz. Siz o'qishdami? Kelingsiz ish uchunmi? Migratsiya programmalarida qatnashmoqchimisiz? Qaysi biri sizga to'g'ri keladi? Qaysi biriga to'g'ri keladigan bo'lsa, demak, o'shalarni siz birinchi avval tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Mana misol uchun Kanadaga boraman deganlarimiz uchun ular general training topshirishadi. IELTS general training. O'qish va bundan tashqari boshqa davlatlarga, Yangi Zelandiyaga, Avstraliyaga, Amerikaga, asosan o'sha hamda Angliyaga o'qish migratsiya programmalari. Endi migratsiya programmalari uchun o'zini testi bor, alohida testi bor. U ham IELTSga juda ham o'xshash test bo'ladi. Boshqalar asosan endi akademik bo'lgani uchun, ya'ni o'qishga nisbatan bo'lgani uchun, ya'ni bularni biz ko'proq educationga bog'laymiz bu narsani. O'shaning uchun akademik test topshirishadi. Ya'ni umumiy holatda dunyo bo'yicha topshirilgan 1 million 700 mingta test bir yilda topshiriladi. Dunyo bo'yicha 1 million 700 mingdan oshiq kandidatlar test topshirishadi martda. Tasavvur qiling. O'shani 80% demak, akademik, uni 20% esa IELTS general trainingga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, demak, bu narsada bizada hozir yarim soatimiz bo'libdi. Yarim soat bo'lgan bo'lsa, demak, men chatimizni ochaman. Iltimos, kimda qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, iltimos savolingizni menga rus tilida ham yozsanglar bo'ladi, o'zbek tilida ham yozsanglar bo'ladi, ingliz tilida yozsanglar ham bo'ladi. Пожалуйста. Harakat qilamiz. Baholi qudrat bu narsalarni tushuntirib berishga qo'limdan kelgancha men sizga harakat qilaman. Xo'p, demak, Otabek Odilov bizga yozyaptilar hozir. My English is American English. I'm learning it for 2 years. I'm going to take I'm sorry. Okay. So, TOEFL, IBT, that's great. Because some American university need TOEFL, of course, not IELTS. Yes. But in the country, TOEFL is not main type of English test system. Yes, I do know about this. So, I must take IELTS. Must have a British accent for IELTS. IELTS necha oyda tayyorlansak yetadi. Xo'p, Otabek, demak, juda ham ko'pchiligimiz hozir rahmat. Assalomu alaykum deganlarimiz uchun va alaykum assalom. Xo'p, bo'lmasam Otabek ham juda ham bir to'g'risini aytaman, juda ham bir savol tayyorlana qildilar, chunki yaqinda bizda men bilan bitta tayyorlangan o'quvchimiz, kandidatimiz bizda xuddi shularni holatlariga tushdilar. TOEFL topshirishlari kerak. Yaqin orada xuddi holatda TOEFL topshiradilar, chunki ular IELTS topshirdilar. Angliyani magistraturasiga topshirishlari kerak edi. Demak, magistraturada asosiy Manchester universitetida TOEFL hozir ana qilishayotgan ekan, chunki IELTSdan hozir muammo bo'lib turgani uchun. Xo'p, demak, very first thing, if you would like, so I'm able to give you the feedback in English. So, but in terms of another our lovers, English lovers here, so I would love to answer you in Uzbek. Okay, great. Xo'p, bo'lmasam accent. Chunki men sizga bitta narsani aytaman, e'tibor bergan bo'lsangiz, mana IELTS o'qigan odamlarimiz listening eshitgan paytingizda listeningda Australian accent bo'ladi, British accent bo'ladi, American ham bo'ladi, misol uchun. Ya'ni juda ham ko'p aksent bor. Sababi nimada? IELTS degan narsada, demak, International English Language Testing System. Ya'ni international degani uchun dunyo bo'yicha nechta aksent bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'shancha aksentlarni siz
birinchidan endi aytyapman, hozir Otabekjon sizni savolingizga qaytib kelamiz. International bo'lgani uchun barcha aksentlar o'z ichiga olingan bo'ladi. Endi bularni anaqalarga aksentlarga qaytadigan bo'lsak, Otabek sizga ham sizni ko'rib turibman, sizni TOEFL'da ham, demak, TOEFL topshirishingizda ham men sizga juda ham katta matonat tilayman, juda ham xudo xolasa eng baland ballarni nasib qilsa erishishingizni xohlayman. Niyat qilamiz nasib qilsa. Endi IELTS masalasi keladigan bo'lsak, aksentdan aslida hech qanaqa ko'rinishi yo'q. Ya'ni sizda qanaqa aksent bo'lishidan qat'iy nazar, American accent bo'ladimi, British accent bo'ladimi, juda ham bu narsadan umuman farqi yo'q. Umuman farqi yo'q. Faqatgina bitta narsani tushunishimiz kerak. Bizga bu narsani ko'targani uchun juda ham rahmat sizga. Mana bizda hozir anaqalarimiz bor. Ko'pchilik aytadiki, ko'pchiligimiz aksent bilan pronunciationni farqiga sal adashtirib qo'yishadi. Menda farqiga borishmaydi deb men bunaqa qattiq gapira olmayman. Sal adashib qolishadi. Ya'ni aksent nimaligi bilan pronunciation nimaligi. IELTS imtihoniga kirganingizdan keyin, ya'ni speaking imtihoni haqida bo'lib so'rayaptilar-ku hozir. Speaking imtihoniga kirganingizdan keyin aksent muhim emas, pronunciation muhim. Pronunciation muhim, juda ham muhim. Iltimos qilaman hammangizga, speakingda hozir tayyorlanayotganlar, IELTSda hozir tayyorlanayotganlar. Ya'ni bu narsada siz pronunciationni to'g'irlab oling. Aksent emas, ya'ni imitatsiya degan narsalar, shadowing sistemasi bor, to'g'rimi? Shadowing sistemasi. Shadowing sistemasi mana bizda hozir bundan keyingi slaytlarimizni hop tez qilib olaylik, chunki bizda hozir mana 50 ta bo'lib ketdi. Juda ham zo'r bo'ldi. Hozir hammalarni harakat qilaman savolingizga javob berishga. Iltimos eshitib turamiz, balkim sizni savolingiz teparoqda agar berilgan bo'lsa, iltimos javobingizni men aytaman, men boya savolingizga javob berdim deb ana qilaman, xafa bo'lish yo'q. Chunki vaqtimiz chegaralangan. Xo'p, keyin IELTS nechoda tayyorlansak yetadi? Kuchingiz yetgancha tayyorlaning. Qancha tayyorlansak, qancha ichida tayyorlansak bo'ladi. Mana IELTSda tezlashtirilgan variantlarimiz bor. IELTS Turbo degan variantlarimiz bor edi. IELTSni siz necha ball olishingizni siz maqsad qiling. Sizga qancha ball kerak? Universitet bo'ladigan bo'lsa, sizga 7 ballgacha. Undan uyog'ini olaman desangiz, sizga grant uchun. Bu narsa scholarshipga aylanib ketib qoladi. Ya'ni scholarshipga kuchingiz yetadigan bo'lsa, chunki scholarshipda sizda intervyu bo'ladi. Intervyuda siz uje kattaroq rangdagi odamlar, kattaroq uruvindagi odamlar bilan, o'sha institutda odamlar bilan gaplashasiz. Unda speakingdan tashqari sizda boshqa navlaringiz, boshqa anaqalaringizni, imkoniyatlaringiz etta sinaladi. Etta sizga kuchli savollar beriladi. O'sha qaysidir qismlaridan nimani tushunasiz, nimalarni bilasiz? Past experience, history, ya'ni o'sha polni umumiy datalari siz bilan gaplashiladi. Juda ham kuchli intervyu bo'ladi unda. O'sha intervyudan o'tish kerak bo'ladi. Chunki yetta critical thinking maqsad qo'yilgan bo'ladi. Critical thinking odamda qanchalik kuchli bo'lsa, ya'ni o'shandagina siz ancha oldinga yurib keta olasiz. Xo'p, lekin mana biz taklif qilamiz, o'sha IELTS Turbo degan kurslarimiz bor, bugungi kurslarimiz juda ham ko'p. Faqat speakingga tayyorlansangiz bo'ladi, umumiy IELTSga tayyorlansangiz bo'ladi. Endi rezultat qilaman deydigan bo'lsangiz, mana TOEFLga tayyorlangan ekansiz, sizga 2 oy ichida, masalan, uchun asosan strategiya ko'rsatilib, tayyor darslarimiz bor, tayyor darslarimizdan o'tasiz. Shu onlayn darslarimiz bor, xolisiz, keyin shu video darslarimiz chiqdi, xudo xolisa. Demak, shularni hammasidan o'tib, bemalol IELTS olsa bo'ladi. Faqatgina Otabekjon siz o'zingizni sizga kerakli necha ball kerakligini aniqlab oling shu narsani, chunki universitetlarda bularda bu narsada limit bo'ladi. Va yana bir marta sizga omad tilaymiz. 6 oy ichida yakka holda hech kimga tayyorlovga bormasdan IELTS umumiy 9 ball oladigan qilib tayyorlansa bo'ladimi? Hasanova Tursunoy, IELTSda praktika degan qismimiz bor, ha? Hali hammamiz bilamiz buni. Praktika deymiz, hamma narsa yotib tayyorlanadigan joyda, hali hamma narsani o'rgan bo'lgandan keyin kitoblarni yig'ishtiramiz-da. Hali Thomson 2006-yildagi variant testlaridan boshlaymiz, xuddi hammamiz tayyorlangan. Endi buni umumiy 9 ball oladigan tayyorlansa bo'ladimi degan savolingizga men sizga mana bunaqa javob beraman. Mana o'sha praktika qismini tayyorlangandan keyin praktika qismida o'quvchilarimiz juda ham ko'p xatolarga yo'l qo'yishadi. Eng katta xatoni men sizga aytaman. O'tirishadi, o'shani
tayyorlanishadi. Mana bugun bitta oldi, bitta tez ishladi, ishladi, ishladi. Ko'rdi, tekshirgandek bo'ldi, tashlab yubordi. Keyingisini ishladi, tekshirdi, tashlab yubordi. Tekshirdi, tashlab yubordi. Ya'ni bizda o'z xatolarini topdi, xatolari chiqdi. Mana men mana shuncha xatoim bor ekan. O'sha xatolarni bizda tekshirish kerak. Tekshirgandan keyin xatolarini oldiga qo'yish kerak. Mana men shu xato qilayotgan ekanman. Xo'p, bu xato bo'lgan bo'lsa, yana shu xatolarimmi? O'sha question type deyiladi. Question type'larimda, ya'ni shu savol turlarimda yana bir olib, yana bir varolash kerak bo'ladi kitoblarni. Ya'ni o'sha o'tgan darslaringizni varolab chiqib, ha, demak, men bunda xato qilayotgan ekanman. Strategiyasida ketma-ketligini men bilmayman shuni. Men bitta xato qilayotgan ekanman. Keyin shuni yana testidan yana bir 4-5 ta boshqa testdan hozircha yig'ishtirib turish kerak. Men bu narsa haqida bugun ham yana masalan Xudo xolisa ko'rsataman, lekin xatolaringiz ustida toki sizga birov tomonidan tekshirib bermasangiz, tekshirib berish bo'lmasa, sizda yuqori ball olish, hali 9 ball u yoqda tursin, yuqori ballga adashmasam iloji bo'lmaydi. Chunki self-study sistemasi uchun sizda nima bo'lish kerak? Mana self-study sistemasi uchun odamda butun material bo'lishi kerak. Mana hozir mana internetga kirsangiz, IELTS deb yozing, qancha YouTube'da video chiqadi. Har bir o'zini strategiyasi orqali tushuntirgan. Ya'ni bunda nima degani? Siz 9 ballga ega bo'laman degani bu butun bitta katta narsa tayyor emas siz uchun. Hammasi bo'lay-bo'laylardan ajralib ketgan. Ya'ni bularni siz yig'ishingiz uchun bilasiz qancha vaqtingiz ketadi? Anchagina vaqtingiz ketib qoladi. Demak, o'shaning uchun sizda 9 ball oladigan tayyorlansa bo'ladimi deganda, mening fikrim bo'yicha, men boshqalarning fikriga hozir ularning nomidan gapirish niyatim yo'q. Self study'da qanchadir muddat davomida keling 7.5 ball olishingizgacha siz tutor bilan tayyorlaning, tutor sizga hammasini ko'rsatib bersin, strategiyasini ko'rsatib bersin. Keyin undan keyin o'zingiz bir marta kirib chiqing, qo'rquvingizni yo'qoting. IELTS testiga nisbatan odamlar juda ham qo'rqishadi IELTS testidan. Juda ham qo'rqishadi. O'shandan qo'rquvingizni yo'qoting, undan keyin self study qilsangiz bo'ladi. 8 balldan u yog'iga self study qiling, ana o'shanda Xudo xolisi 9 ball sizniki, nasib qilsa. Ilohimki siz ham o'sha narsaga erishing. Xo'p, IELTS haqida bir savolim bor. IELTSning eng past baho necha bo'ladi? Sertifikat beriladi. 1 ga sertifikat beriladi, 0 ga sertifikat berilmaydi. 0 ga sertifikat yo'q. O'shaning uchun IELTSda e'tibor bergan bo'lsangiz, fail degan narsa bo'lmaydi. Fail yo'q. O'shaning uchun eng pasti 1 bo'ladi. Xo'p, menda writing bo'yicha problema bor. Esa yozishim umuman bilmayman. Shoxsanam Azimova, xo'p. Sizni rahmat hali ham shu narsani yozib ana qilganingiz uchun bugun men keyingi slaydimiz, adashmasam bir 3-ta slaydimizdan keyin bizda shu narsa mavjud. Men asosiy xatolarni ko'rsatib beraman va darslarimizda ham Xudo xolisa darsimizga yoziladigan bo'lsanglar, darslarimizda ham shu narsani batafsil ko'rib boriladi. Men study planni bugun sizlarga ko'rsataman. Study plan hamma o'qituvchilar ham ko'rsatishmaydi. Ya'ni men mana bu narsani o'tmoqchiman, mana bu narsani o'tmoqchiman, mana bu narsani o'tmoqchiman deb hamma o'qituvchilar ham ko'rsatishmaydi. Men bu narsadan qo'rqmayman. Chunki bizga tepadan kuchimiz yetgancha, aqlimiz yetguncha bizga berishadi. Birovdan biz buni sotib olmaymiz. Endi buni tarqatish, sizlardagi mana bu ixlosmand odamlarni yaxshi ko'radigan, tilni yaxshi ko'radigan odamlar uchun bu narsa rus tilida qilib aytganda jalka emas bu narsa. Ya'ni men aniq bilamanki, bu bilimlar zoya ketmaydi, Xudo xolisa. Xo'p, shaxsan ham siz bizi bilan bo'lib turasiz, sizni javobingizni men slaydda Xudo xolisa ko'rsatib beraman. Xo'p, Munisa, rahmat, rahmat, rahmat sizga ham, sizning ham ishlaringizga omad, o'qishlaringizga omad. Va alaykum assalom. Xo'p, sertifikatni olish uchun daraja pre-intermediate bo'lgan o'quvchi 2 oyda necha olishi mumkin? Pre-intermediate darajani agar o'quvchilar o'zini haligi mana narsa bor-da bizda o'quvchilarimiz orasida ham bor. O'zi intermediate yoki elementary deb bo'lsa ham, men pre-ni men uncha o'quv markazida tugatganman deyshadi. Ya'ni pre-intermediate deganda o'sha o'quv markazimizda offline bo'lsa offline-da, bizda onlineda bo'lsa onlineda biz test beramiz, testimizni ko'rishsin. Testimizda kim bo'lishidan qat'iy nazar, endi haqiqiy pre-intermediate bo'lsa 2 oyda 6 ball bemalol oladi. 6 ballga erishish mumkin. Pre-intermediate bo'lishi uchun unda pre-intermediate deyilganda, ya'ni bu Cambridge sistemasiga kiritiladi-da. Ya'ni Cambridge sistemasiga kiritilgandan keyin, keyin undan keyin o'sha FCE, FAE degan qismlari bor-da. Ya'ni CAT, PAT degan uruvillari bor.
Ya'ni o'sha urvinlardan haqiqiy bo'lsa, ularda vocabulary bo'ladigan bo'lsa, ya'ni so'z boyligi bo'ladigan bo'lsa, so'z boyligi yuqori bo'lishi kerak. Listeningdan o'zi ishlaydigan bo'lishi kerak, writingdan o'zini gapini tushuntirib beradigan bo'lishi kerak. Ya'ni grammatikani qaysidir qismlar, men aynan hammasi demayman. Ya'ni O'zbekiston uchun tayyorlanadigan O'zbekiston testlarida tayyorlanadigan grammatika bor, hali yorib tashlaydigan grammatika, lekin bittasini ham og'zida chiqarib bera olmaydi. Bittasini ham ya'ni o'sha qanaqa desam bir jumla qilib chiqarib bera olmaydigan momentlari bor. Hammani aytmayman lekin. Iltimos. Anaqa men, demak, men sizga Munisa sizning savolingizga javob bo'ladigan bo'lsa, demak, xudo xolasa yaxshi tayyorlanadigan bo'lsalar 6 ball xudo xolasa ularniki bo'ladi. Xo'p. Va alaykum assalom Sherzodbek Jalilov. Nechta lug'at kerak? Endi mana qarang, nechta lug'at kerak deyilmayman. Men minimalini ayta qolay sizga. Minimal 2000 ta so'z, aktiv 2000 ta so'z bo'lish kerak eng kamida. Aktiv 2000 ta so'zni bilish kerak. 4000 ta bo'lsa zo'r. 6000 ta, lekin 6000 dan aktiv chiqilish olmaydi. Bu aniq. Chunki 6000 ta aktiv so'zlari bu jurnalistlarda bo'lishi mumkin. Shunaqa holatda. O'shaning uchun Sherzodbek qancha ko'p bo'lsa o'shancha yaxshi, faqatgina passiv lug'at emas, aktiv lug'at. Xo'p, Dilmurod, boya aytib o'tdim, o'zimni darajam menda birinchisida biz 6.5 olganmiz. Undan keyin rasa to'g'risi aytaman, o'rtada mok juda ham ko'p topshirganman. Onlayn mokni topshirardik o'sha paytlarda, keyin offline, chunki mokda u paytda hali yo'q edi, lekin juda ham ko'p tayyorlanganmiz. Keyin 8 ga erishganman. Juda ham ko'p tayyorlanib, keyin 8 ga erishganman. Ya'ni menda birinchi 1.5 ball sakrashim, 1.5 ball sakrashimda ham o'qish bilan, hamma narsalar bilan, ya'ni 2 yil vaqtim ketgan, 1.5 ball sakraganman. Uyda ham IELTS'da tayyorlansa bo'ladimi? Bo'ladi, faqatgina to'g'ri materiallardan foydalangan holda, to'g'ri kitoblardan foydalangan holda, aniq study plan bo'lishi kerak buning uchun. Ya'ni uyda tayyorlanaman deydigan bo'lsangiz, o'sha to'g'ri kitoblarni siz topa olishingiz kerak. Keyin yana bitta narsani aytaman, kitoblarni olishda, men o'zim ham ko'p shu narsani juda ham praktika davomida plan yaratish davomida, o'quvchilarimiz uchun darslarimizni planni yaratish davomida bu narsaga juda ham ko'p e'tibor berganman. Tekin kitoblarning ichida informatsiyani qaysidir qismini olib qo'yadi, oxirgacha bermaydi. O'sha odamlarni o'sha webinarlarga kirasizmi, to'lov qilinadigan yana o'sha platni kurslariga kirib o'qiysizmi? O'qiganingizdagina keyin o'sha narsani sizga qo'shib beradi. Juda ham ayyorlikda bu narsa. Lekin iloji bo'lsa harakat qilish kerak. Endi mana men Shahnoza sizga boya bu yerda men adashmasam teparoda men javob berdim shu narsani. Ya'ni 9 ball olish mumkinmi degan adashmasam singlimiz edilar. Ya'ni singlimizga men javob berdim shu narsani. 7.5 ballgacha, 8 ballgacha o'zingizni ko'taring. Kuchlik qilib ko'tarib oling o'zingizni. Xudo xolasa 9-chi ball uchun sizga bemalol uyda tayyorlansangiz bo'ladi. Chunki 7 balldan oshib 8 ballgacha urvinga, o'sha narsaga aqli yetgan, o'sha narsaga o'sha bizga dunyo qarashi rus tilida krugozor deydi, outlook deydi ingliz tilida. Ya'ni o'shanasini ko'tara olgan odamgina, demak, shu narsada bemalol ola oladi. O'shina 7-san 8 ballga siz dars berishni ham boshlashingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, Shahzoda Rahimova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Necha oy tayyorlansak, mana Musa deb ketdilar. IELTS'ga necha oy tayyorlansak yetadi? IELTS'ga eng kamida endi siz men urvingizni bilmayman. Urvingizni bilmayman. O'zingizga kerakligisi uchun 9 ballgacha men harakat qilaman, mana 8 ballgacha olaman deydigan bo'lsangiz, keling siz 2 yilda tayyorlansangiz ham bo'ladi. Mani o'zimda ham, masalan, 1.5 ballga sakrashim uchun men barcha ishlarim, o'qishlarimdan tashqari, men 2 yil ajratganman shu narsaga. IELTS bu sizga aytaman, mana bu aytganimdagi bu ko'rpacha emasda, bir o'qib, tas-tasdan yig'ishtirib tashlayorsiz. Bu narsani ishda yashashni o'rganing. Men yashayman demayman, yashashni o'rganing. Harakat qiling shu narsaga. Men bugun xudo xolisa o'sha maslahatlar degan joyda bu nafaqat ingliz tili uchun, boshqa tillar uchun ham, til o'rganuvchilar uchun ham men 5ta qiladigan ularning asosiy xatosini aytaman. Ya'ni xatolari bor. Odamlar ko'pchilik til o'rganishda xato qiladi. Nimaga? Sababi til o'rganishdan keyin bitta tilni boshladingiz, o'sha til bilan yashang. O'sha til bilan siz o'sha har kuni balkim yon atrofingizdagilarga o'rgating shu narsani. O'sha narsadangina keyingina u bilim sizga yuqadi. U ilm sizga yuqadi.
Xo'p, IELTS'dan yukarı bal üçün minimum kaçı vaxt gerek? Bir yıl gerek. Yukarı bal alaman dediğim bu siz bir yıl gerek. IELTS'dan 9 bal alış mümkün. Ve kaçı vaxt gerek böyle Marjona, sizge hem demeyim şu boya sorularımızdan akıldık. 2 yıldan aşık 9 bal alaman diyen adam 2 yıldan aşık eğer zor tayarlansa onda yine ben de Paris'a gelip şu, şu soruları gelip koşup cevap veremem ben. IELTS'de en kâmda 2 metre topşırıp çıkışıyız gereği böyle. Yok ki bir mantı topşırasız, etti korasız. Etti yani, bu çok korkunçlu inerslemez. Lekin, IELTS condition buluş gereği. Bir mantı kırıp, bu çok korkularızı, hemen arsalarızı sindirip, yok atışız gereği. Ve ondan keyin yine siz bu narsaki kırıp kesiz böyle. Hop, İsrailcan, ve aleyküm assalam, rahmet o izlemişlerinizde, okuşlarınızda omad deyimiz. Hop, demeyi, Rahman, İsrailcan, sizge hem demeyi, writing masalasida bor muammolarni bugun ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Har bir skillga necha soat sarflasa effekt bo'ladi. Xo'p, demak, Durdonani savollar juda ham chiroyli savol berganlar. Bu savollarga men hozir chiroyli qilib javob berishga harakat qilaman, qisqa va lo'nda qilishga harakat qilaman. 4 ta skill bor. 4 ta skill siz uchun IELTS o'quv markaziga borasizmi, qanaqadir u kim bilan online shug'ullanasizmi yoki bu kim bilan individual ya'ni yakkama-yakka xuddi shu narsada shug'ullanasizmi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Darsingiz tugadimi? Uyga bordingiz. O'sha bir kun uchun, bir vaqt uchun siz kunlik progressni belgilashingiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda misol uchun men bitta skill uchun yarim soat vaqtimni ajrataman. Aktiv yarim soatimni ajrataman. Reading uchun aktiv yarim soatimni ajrataman. Boshqasi. Keling, har bittasi uchun yarim soatdan ajrating. Bir kunda 2 soat bo'ladi. Lekin o'sha narsani siz kunni o'sha qismida kechiktirmasdan, demak, men ertaga qilib qo'yarman, ertaga qo'shib qilarman degan narsalarni yo'qotgan holda o'sha narsaga to'g'ri bel bog'lasangizgina rezultat aniq bo'ladi. Endi xudo xolasi deb aytamiz baribir. Rezultatni ko'rganmiz, haligacha o'quvchilarimiz bor. Xuddi shu narsaga bel bog'lashgan, xuddi shu narsani qilishgan albatta bo'ladi. Yarım soatdan ko'p emas. Yarım soatdan kunlik progressga erishing. Kunlik maqsadingizga erishing. Demak, shunaqa narsa borki, bu narsani men azgindan keyin o'zi aytmoqchi edim. Odamlar qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar, nafaqat til o'rganishdan, balki boshqa ish qilishda ham ular faqatgina katta narsani o'ylaydi. Men katta biznes qilaman, katta biznes uchun, chunki okeana bundoq qarasangiz bir tomchi suvdan, tomchilar suvini yig'ilishida bu. Tomchi-tomchidan yig'ilsagina okean bo'ladi. Bitta tomchi okean bo'la olmaydi. Bitta okean tomchisiz okean emas baribir. O'shaning uchun siz kunlik tomchini qo'lingizga oling. Mana Durdonani o'sha bergan savollarga bu barcha uchun shu shunaqa javob bo'ladi. Kunlik progress qiling. Kunlik maqsad qo'ying. Kunlik maqsadingiz davomida siz har bitta mana modul dedilar, har bitta skillga siz yarim soatdan ajrating. Xudo xolisi IELTS balli eng zo'ri sizniki. Xo'p, Jahongirjon bu yerda yozibdilar, IELTS va sefirni farqi. Sefirda faqatgina speaking bo'lmaydi va ularni formati ozgina boshqacharoq bo'ladi. Sefirda demak, IELTS esa sizda speaking bo'ladi. Endi sefir juda ham kam bo'lib ketgan sababi ham O'zbekiston davlat testlarida ana qilinsa tayyorlanishi, kadr ham juda ham kam va dunyo bo'yicha sefir topshiraman deganlar juda ham kam. O'shaning uchun e'tibor bergan bo'lsangiz, shu IELTS da ham, shu sertifikat o'zida ham, demak, shu Urvinda berilgan bo'ladi. Xo'p. Amerikaga o'qishga yosh chegaralanganmi? Assalomu alaykum. Qayum va Nargiza ekanlar. Yosh chegaralangan, asosan chegara ularni anaqasida bo'ladi. Amerikada magistraturada bo'ladi. Asosiy chegara yoshga chegara magistraturalar bo'ladi, fakultetlari bilan bo'lingan bo'ladi bu narsa. Chunki u yerdagi kontingent, u yerdagi atmosfera, misol uchun bitta magistraturani o'zida men bilganim uchun shu narsani aytmoqman. Ichida bo'lganmiz, shu Columbia universitetiga topshirganmiz, Duke degan universitet bor, shu Duke degan universitetga ham topshirganimizda, fakultetga nisbatan u yerda keling 10 ta odam o'qishga qabul qilinadi. Bir semestr o'sha kurs davomida faqatgina bitta dona gruppa bo'ladi, 10 ta odam qabul qiladi. Dunyo bo'yicha 10 ta odam qabul qiladi. Juda ham kuchli universitet,
Duke degan universitet kirsangiz, 100 ming dollardan o'sha birizigina 5 ming dollar edi, adashmasam, birizigina 5 ming dollar 1 yillik kontraktda. O'sha yerda yoshlari, ya'ni boshqa topshirayotgan ham yoshlariga qarab turib ham, demak, shu narsa beriladi. Iltimos, siz har birta universitet o'zini individual yoshini qo'yadi. Bunda siz ular bilan berilgan, ya'ni ular bilan kontaktga kiring, o'sha admissions simi bo'ladi, o'sha admissions ga yozsangiz, sizga to'g'ri emailda hamma narsani sizga berib borishadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom azizlar. Xo'p. Tayyorlansa bo'ladi. Bek, men sizni adashmasam, kichkinaningiz bu yerda qolib ketgandir. Buni ko'ramiz. Bek, faqat tayyorlansak bo'ladi. Tayyorlansa bo'ladi. Baholisi bo'ladi. Xo'p, speakingga qanaqa oshirsa bo'ladi. Bugun men sizga ko'rsatib beraman Dilnoza. Bu haqida ham demak bizda bunaqa anaqalarimiz bor. Ismoil, IELTS speaking the British expression idiomlarini ishlatsa bo'ladimi? Informal bo'lib qolmaydimi? Yo'q, aslo informal bo'lib qolmaydi. Sababi speakingda e'tibor bering bitta narsaga. Productive skills, ya'ni o'sha biz aytganimizdek, speaking bilan writingda sizni aytdi qanaqa ideyaga, qanaqa ideya yozishingiz baholanmaydi. Speakingni qanaqa qilib javob berishingiz baholanmaydi. Aytdi siz uni qanaqa qilib javob berishingiz baholanadi. Ya'ni sizni asosiy o'sha speakingga bog'liq bo'lgan o'sha qismlari, ya'ni o'sha fluency bo'ladimi, grammar bo'ladimi, ya'ni o'sha pronunciation bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar o'sha narsani baholanadi. Siz aytdiki ideya baholanmaydi. Writingda ham xuddi shunaqa narsa. E'tibor bering shu narsaga. Expression idiomlardan foydalansangiz bo'ladi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu nafaqat British expressions. Pajalosta. Endi iloji bo'lsa bu narsa jargonga berilib ketmasligi kerak. Jargon mumkin emas. Iloji bo'lsa jargon ishlatmang. Chunki ko'chada ham o'sha jargon ozgina bu juda ham yaqin qolib qolgan bo'lasiz. Odam o'zingizga juda ham yaqinlashtirgan bo'lasiz, lekin ularga bu narsa yoqmay qolishi mumkin, chunki ularda recording bo'ladi. Xo'p, readingni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Xo'p, readingni rivojlantirish uchun men bugun как раз shuni aytmoqchi edim. BBC News degan o'sha artikl bor, artikllarni hammasini ham o'qish kerak emas. Hammasini ham o'qish kerak emas. IELTS uchun berilgan, ya'ni bu narsa bizani kurslarimiz davomida ham berib boriladi bu narsa. Biz o'quvchilarimizga o'sha kerakli bo'lgan artikllarni, ya'ni chunki o'zimiz ham o'qiymiz-da bu narsani. O'qishni o'z readingni oshirish uchun sizda har kunligingizni o'sha readingga bog'lashingiz kerak. Mana kuningizning bir qismini. Keling, men misol uchun agar men o'zim anaqamdan kelib chiqadigan bo'lsam, endi baribir o'zbekchilik bu narsa sal behurmatlik bo'ladi-yu, lekin men ertalabki nonushtamni oxirida men news o'qishni boshlayman. News o'qishni boshlaymiz. Oddiygina holat. Lekin endi dasturxon atrofida hammamiz o'tirganimiz bu narsani qilmaymiz, lekin iloji bo'lsa newslarni o'sha oxiridan keyin, o'sha omiq bo'lganimizdan keyin, doq bo'lganimizdan keyin degan tezroq harakat qilaman o'qib olishga. Bir kunimi men atigi 5 minutimmi shu o'qisam, 3 ta artikl o'qiyman, 4 ta artikl o'qiyman, lekin o'zimdan lazzat bilan o'qish kerak bu narsani. Pleasure bilan o'qish kerak bu narsani. O'qishni har kungi. Bitta ish qilishni mana har kuni bir vaqtda qilish sizda bu narsani 66 kun davomida, 66 kun davomida agar qilib borsangiz, bu narsa sizga odat tusiga aylanib qolar ekan. Bunda mana biznes trenerlarni, coachlarni, demak, gaplaridan kelib chiqqan holda men sizga shu narsani aytmoqman. Xo'p, IELTS ball kerak bo'ladimi? Amerikada o'qish uchun IELTS ball kerak bo'ladimi? Bu yana o'sha bir marta aytganimdek, o'sha grant asosida agar boradigan bo'lsangiz yoki qanaqadir universitetga o'ziga boradigan bo'lsangiz, O'zbekistondan boradigan bo'lsangiz yoki qanaqadir consulting firmalar orqali boradigan bo'lsangiz, ularda o'sha so'ralishi mumkin yoki uni o'rniga o'sha boya Otabekjon aytganlaridek, TOEFL kerak bo'ladi. Xo'p, bu webinardan so'ng darslaringizda darslarni boshlaysizmi? Ha, albatta. O'sha darslarimizni bundan keyin hammamiz demak darslarimizga anaqa qilamiz. Demak 6 minutimiz hozir qoldi. 6 minutimizdan keyin test slaydlarimizga o'tamiz va undan keyin qolgan bizani anaqalarimizni davom ettiramiz. Slaydlarimizni undan keyin davom ettiramiz. Hozir tez anaqa qilamiz va qolganlarini men anaqa qilaman. So'z beraman, oxirgacha bugun tugatib qo'yamiz. Maslahatlarimiz bor, hammasi bor.
Hop, I have difficulty in reading tasks. It is a good idea to use skimming and scanning in order to find correct answer. So, skimming degan narsa bor va scanning degan narsa bor. Haqiqatan ham rahmat. Rajab va Mahliyo, assalomu alaykum. Demak, scanning sizga yordam beradi keyword topishga. Skimming sizga tezroq mavzu bilan tanishib chiqishga, tekst bilan tanishib chiqishga yordam beradi. Bu sizni, lekin hozirgi mana bu yerda ko'rsatgan muammolaringizni hammasini ham hal qila olmaydi. E'tibor bering. Bu oddiygina eng boshlang'ich strategiya hisoblanadi. Skimming and scanning reading uchun eng boshlang'ich strategiya hisoblanadi. Listeningda muammom yo'q. Readingda qanday oshirsam bo'ladi? Adashmasam, assalomu alaykum Shahzod, adash ekamiz bular bilan. Demak, o'sha boya aytganimdek, kunlik akademiyaga o'tish kerak. BBC News degan prilojeniya bor, hammamiz smartfon ishlatamiz. Smartfonda bu narsa bor. Birinchidan tekin, chunki Telegraph degan nima ulandim? Oyiga 2 dollardan, 3 dollardan ekan. Yo'q. Biz tekin narsa ko'rganib qolganmiz. Chunki BBC Newsda hamma narsaga aniq berilgan, hech qanaqa muammo yo'q debdi. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ibodullayev Shoiraxon, 2 yilda yaxshi o'rgangan, siz 2 yilda yaxshi o'rganganman deyapsiz. Lekin biz qanday qilib 6 oyda o'rganishingiz mumkin. Men 2 yilda mana tasavvur qiling, men kunlik agar vaqtim bilan har birini bir kunda uzil kesil, agar vaqtim bo'lib qolsa, men 1-2 soatimni ajratganman. Qachonki men 6.5 ballimni olganimdan keyin. Sizda 6 oyda hozirda bu narsani iloji bor. Ya'ni bizi siz bilan o'sha narsani, men qilgan xatolarni siz qilmasligingiz uchun, men qilgan men olgan muddatda qanaqadir ishlarim, qanaqadir o'qishlarimni men chetga so'ramaganman, lekin sizga bu narsani o'sha kursimiz davomida bu narsani sizga aytamiz. Mana bu narsa noto'g'ri narsa, bu narsa to'g'riligini sizga aniq va ravshan qilib beramiz. Demak, shu narsani biz tajriba qilganimizdan keyin o'quvchilarimizda xuddi shu paytda bundan ham oldin bo'lganlarimiz bor. Mani rekord o'quvchim 5.5 balldan 7 ballga Noquziyev Beknazar degan o'quvchimiz bizda anaqa qildilar, menda o'qidilar. Aniq aynan 1.5 oy ichida, 6 hafta ichida shundoq keldilar. Shu kuni qo'llarida bor edi. O'zlari balkim shu anaqani ko'rsalar ham bo'ladi. Ular magistratura o'qiyman deb ketgan o'quvchimiz Norqoziyev Beknazar degan o'quvchimiz 7 ball olib ketdilar. 5.5 balldan 7 ballga sakradilar. 6 hafta ichida. Bu bor narsa. Ular faqatgina xatolar ustida ishladik. Demak, har bitta odam, lekin o'sha narsa bilan ular bilan kelishgan narsamizda o'sha ish, hamma narsani yig'ishtirib turamiz. Faqatgina o'sha muddat davomida. Xo'p, Abdulqodir, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. IELTS olish ustozga ham bog'liqmi yoki yuqori ball olganimi? Xo'p, men sizga bitta narsani aytaman. Target o'quv markaziga ishga kirish masalasida bizga juda ham ko'p so'rovnomalar tushadi. Biz ishlamoqchimiz, shu ingliz tilidan dars bermoqchimiz. Va birinchi etap shu suhbatini mendan o'tishadi va keyin bizani rahbarimizdan o'tishadi. Birinchi shu suhbat o'tganlarida bu narsada men sizga shu narsani ishontirib aytish mumkin bo'ladi. U odamni mahoratiga bog'liq. O'zini tilidagi narsani, o'zini bilimini yetkazib berish mahoratiga bog'liq. 8 ball olgan kandidatlar kelgan, bir og'iz ham tushuntirib bera olmaydi. Balkim ular hozir qilisha olmagandir, balki o'sha narsaga erisha olmagandir. O'sha narsa ularda rivojlanmagandir, notiqlik rivojlanmagandir. Lekin bor, shunaqa kandidatlarimiz bor, 7 ball olgan o'quvchilarini o'zidagi qilib tarbiya oladi. Endi tarbiyalash deganda u rezultatini o'zini o'sha rezultatini 7 ball qilib o'quvchilarini 7 ballga chiqarib bera oladi. Demak, bu narsa mumkin. Demak, sizning savolingizga javob yo'q, muhim emas bo'ladi. Va alaykum assalom, Lazbek, va alaykum assalom. Xo'p, demak, o'zi bizda sekund vaqtimiz qoldi. Bo'lmasa, yana bitta savolga tez javob beramiz-da, hamda Ibrohim va Azizdan biz hozircha to'xtatib turamiz va ularni hammalariga yana slaydda davomida javoblar bo'ladigan bo'lsa, anaqa qilamiz. Xo'p, grammatika va vokabulary uchun qanaqa kitob maslahat berasiz? Qanaqa kitob bo'lishidan qat'iy nazar, iloji bo'lsa, authentic, ya'ni original, litsenziyonli narsalarni ishlatishga harakat qilinglar. Qaysi kitoblar deydigan bo'lsangiz, Cambridge saytiga kiring, xohlagan kitobingizni oling.
Derslerimizde kiradigan bo'lsangiz, biz de sizge o'sha narsalarni ta'minlab beramiz. Misol uchun qanaqadir kitoblar bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin yana bitta narsa bor. Cambridge o'zi ESOL examination sistemasi ulardan yaratilgan bo'lsa, demak ularni anaqasi, demak ularni kitoblari ham o'shanga yo'naltirilgan bo'lar ekan. Xo'p, demak biz men hozir bo'lmasam chatimizni vaqtinchalik o'chirib turaman. Yana bir marta o'sha qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, demak savolingizni tayyorlab yozib qo'ysangiz chatingizga. Endi ketdik. Bizda aynan qizil bilan belgilab qo'ydim shu narsani. Which module is being difficult for you? Writing, probably speaking deganda. Demak, asosiy xatoliklarga biz qaysi qismda biz writingda yo'l qo'yamiz. Eng asosiysi bizga e'tibor bergan bo'lsangiz, agar British Council saytiga kirsangiz yoki o'sha IDP ning saytlariga official saytlariga kiradigan bo'lsangiz, shu official saytlarida ham public version deb yozgan, lekin o'sha kriteriya asosiy baholash kriteriyalari bor. Iltimos o'sha kriteriyalarni oldin o'qib chiqing. Chunki u kriteriyalarni o'qiyman deydigan o'qiganingizdan keyin, ya'ni bu narsada o'shanda aynan o'shanda sizda, ya'ni siz bu narsani avval o'rganib olishingiz kerak bo'ladi, tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Chunki ko'pchilik bizda o'quvchilarimiz nimaga anaqa qilishadi? Men anaqa qilganimdan keyin, writing kirganimdan keyin nimagadir 6 ball bo'lib qoldi. To'g'rimi? Endi siz kriteriyani oldin tushunib oling. Kriteriyada sizda content, ya'ni o'sha sizga berilgan mavzu berildimi? O'sha mavzuga nisbatan siz qanaqa javob berdingiz? O'sha qaysi mavzuda javob berdingiz? Topikdan chiqib ketmadingizmi? Yoki qanaqadir sizda repetition bo'lib qolmadimi shu narsada? Yoki vocabularingizda qanaqadir muammo bo'lmadimi? Yoki linking wordlarni juda ham ko'p ishlatib yubormadingizmi yoki juda ham kam ishlatib yubormadingizmi? Demak, o'sha narsalarda, demak, siz birma-bir tushunishingiz kerak. Odamlar o'ylashadiki, mana misol uchun men vocabularim zo'r bo'ladigan bo'lsa, men hammasini bilaman. Men ideyani o'qib chiqqanman, modal answerlarni hammasini o'qib chiqqanman, yodlab chiqqanman, qilaman. Bo'lmaydi bu narsa. 6 ball, uzoq 6 ball olishadi. Undan ko'p olishmaydi. 5 ball, 5.5 ball oladigan odam pre-intermediate uruvindagi odam. Faqat u odamga nima o'rgatish kerak? Yo'lini o'rgatib qo'yish kerak bo'ldi. Asosan esse yozishda siz mana hozir men aytganimdekki, mana ko'pchilik mana lexical resource deyiladi bu narsa, vocabulary bo'ladi. Vocabulary bo'lgandan keyin bu narsa o'sha task response deyiladi, ya'ni content bo'ladi. Ya'ni ikkitasiga amal qilishadi. Yoki grammar deyiladi, yoki grammatikasi. Men grammatikasini zo'r bilaman, menda vocabulary bor, qolgan hammasini bilaman. Shu narsani biling. Task response, coherence and cohesion. Keyin undan keyin lexical resource, hamda undan keyin grammatical range. Ya'ni bu narsa to'rtga bo'linadi. Agar siz o'zingizni baholaysiz 100% deb belgilaydigan bo'lsangiz, siz faqatgina 50% ni bajargan bo'lasiz. Shuni narsani tushuning. 50% ligini bajargan bo'lasiz, undan u yo'q emas. Keyingisida yozayotgan paytda not answering the question, going off topic. Ya'ni topikdan chiqib ketib qolishadi. Javob mana bizda savol berishsa, mana maktabda ham bizda xuddi shunaqa narsa bordi, kuchli muammo bu narsa. Ya'ni bizda o'quvchilarimiz olib qochishadi. Ya'ni aravani qo'pol qilib aytganda quruq olib qochishadi. Javob bermasdan turib, javob atrofida aylanishadi. Javob atrofida aylanish kerak emas. Javob bering, introductory sentence keltiring, explanation bering, example bering. Sizniki. O'sha badiy sizniki bo'ladi. O'sha baho xudo xolasi zo'ri sizniki bo'ladi. Javob bering, sababini keltiring, rezultat bo'lsa rezultatini keltiring yoki unga siz misol keltirib bering. Bo'ldi, yetadi, boshqa hech narsa kerak emas. Not paraphrasing in a huge number of repetitions. Ya'ni juda ham ko'p so'zlar bor, ha? Biz o'sha so'zdan nima qilamiz? Perifraza qilsa bo'ladi, oddiygina perifraza qilsa bo'ladi. Perifraza qilmasdan turib, to'g'ridan-to'g'ri shuni yozib yuborishadi. Yoki shunaqa so'zlar bor. Mana IELTS instruktorlar bu narsani bilishadi, o'rgatishadi bu narsani. Biz ham misol uchun darslarimiz davomida ketma-ketligini bu narsani ko'rsatib beramiz. Faqatgina existing'ni, faqatgina yana bitta narsamiz bor. Yana bitta narsamiz nima edi u? Ya'ni bunda biz o'sha har bitta muammoga biz birma-bir qarab chiqamiz. Har bitta typesiga biz qarab chiqamiz. O'quvchining muammolarini bittadan o'ziga ko'rsatib beramiz. Analiz qilib beramiz bu narsani. Endi shu narsani siz ham hozir yozayotgan bo'lsangiz, hozir ishlayotgan bo'lsangiz, analiz qilishni o'rganing. Analiz qila olmayapsizmi?
siz tutorga borishingiz kerak ekan, instruktorga borishingiz kerak ekan. Instruktor sizga analiz qilmayaptimi? U instruktordan qochish kerak ekan. Bo'lmaydi. Ya'ni analiz bo'lishi kerak, tepingizda turilishi kerak bu narsa. Baholaringiz har birta qilgan xatolaringizni ko'rsatib bera olish kerak shu narsani. I perifraza deganda ham, ya'ni misol uchun siz keling big degan bitta oddiygina so'zimiz bor. Undan tashqari qancha bor? E'tibor bering misol. Large bor, great bor, enormous, massive, giant, va hokazo. Juda ham ko'p. Lekin ishlatishmaydi. Demak, u ham yana bittasi ularni pas ball olishiga 5 ball, 5.5 ball olishadi. Common ball 5 ball, 5.5 ball. Too narrow and too broad vocabulary range. Shunaqa yana bitta o'quvchilarimiz bor. Smartfoni bor-da, ha? Vocabularimiz bor. Hammamizda qo'limizda dictionary bor. Vocabulary o'zimiz bilamiz, bilib turibdi o'sha so'zni. Lekin kiradi, thesaurslari bor, ha? Ya'ni sinonimlarni ishlatish bilishadi, sinonim ishlatish kerak. Ya'ni sinonim kirgandan keyin g'alati kosmik anaqalarni ishlatishadi. Ya'ni bu ham noto'g'ri ekan. Demak, boya aytganimdek, juda ham oson ko'rinishdagi so'zlarni ishlatishi bu ham bo'lmas ekan va o'sha kosmik so'zlarni ham ishlatish mumkin emas ekan. Banda YouTube'da yana shunaqa bitta videoyim bor. YouTube'da chiqarganmiz, miflar bor edi. Shu mifda ham plethora degan so'zni ishlatishgan. G'alati so'zlar, juda ham g'alati. Va poor usage of transitions linking terms. Ya'ni bu narsa tartib degan narsani keltirib chiqaradi. Oddiy tilda aytganda tartib. Ya'ni o'quvchilar writing yozayotganda o'zini fikrini tartibini yo'qotadi. Aziz o'quvchilarimiz, aziz kandidatlar. Mana masalan kandidat deyish yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki sizlar xudo xolisa mana masjiddagi mana 149 ta odam bo'lsa, azmi oshib qolishdi. 149 ta odam bo'lsa, shu 149 ta odam xudo xolisa ilohim ayol topshiradi. Ilohim o'zingizning niyatingizga yetinglar. O'shandagina mana hozir men aytayotgan narsamizni, demak, harakat qilinglar. O'zingizlarning fikringlarni speakingda gapirasizlarmi? First of all deb gapni boshlaysizlarmi? Avvaldan bu boshlaysizlarmi? Writingda shu narsani qilish kerak-ku. Demak, shu narsada ham asosiy muammolarimiz bizda shunga kelib taqaladi. Va undan tashqari yana keyingi uni nozik taraflarini biz shu darslarimiz davomida berib boramiz. Xo'p. Why result wasn't as your expectations? Ya'ni ko'pchilik o'quvchilarimizda nima muammo bo'ladi? Balloni tushib ketgan, nima bo'ladi? E'tibor bering, juda ham oson narsalar. Kichkina elementlarning ichida haqiqat yotadi. Menda mana shu narsa bo'lgan, O'zbekistondagi, O'zbekistonda bitta koreyalik, haqiqiy o'zi koreyalik odam, koreyalik bitta Koreya kompaniyasida o'zi direktor bo'lib ishlar ekan, lekin uni nimagadir u odam IELTS topshirish kerak ekan. U odam bilan mana kontaktlar orqali topishdi. Ular bilan borib yuzlashdik. Menga sertifikatini taxlab qo'ydi. Bir kirganda bir oy ichida 4 marta IELTS imtihoniga kirib chiqdi. 5.5 ball, 5 ball, 5 ball, 5 ball. E'tibor berdim, xo'p, mavlon hozir yig'ishtirib turdim. U bilan speaking oddiygina gaplashdik. O'zi nima qatta o'qigansiz, nima qilgansiz? O'zi Amerikada o'qigan. Amerikansk universitetda o'qigan odam. Keyin undan keyin Koreyada o'zi bir 35 yosh, 38, 40 yoshga yaqinlashgan odam bo'lsa, Koreyada yashagan bo'lsa, umri davomida bir 10 yil yashagan bo'ldi. Undan keyin shu ota-onasi dunyo bo'ylab kezib yurishgan. Bu odam ham hozirgi ishi ham xuddi shunaqa. O'zbekistonda o'sha Koreya kompaniyasida hamkorlik kompaniyasida ishlab yurgan odam edi. Ya'ni u ham u bilan gaplashganimizda yagona bitta narsasini anaqa qilmasak. Men odamga savollar oddiygina readingdan boshladik. Readingni qanaqa bo'lishini ko'rsatib bergandan keyin savol turlarini men unga aytsam, voy, savol turlari ham bor. True false not given questionlarda yes no not given o'rniga yosh kerak emas, mumkin emas. Nimaga mumkin emas ekan? Ammo aytaman, instruksiya sizda yozilgan-ku. Ha, dedi. Ya'ni true false not given o'rniga u prosta yes no not given o'rniga yozib ketgan yoki harflarga yozib ketgan. Bo'l. Demak, kichkina o'sha answer sheetdagi xatolar ham sizni o'sha ballingizni tushib ketishiga xizmat qilib beradi. Ya'ni bu narsani biz xohlamaymiz. Birinchisi demak, not reading the question properly. Ya'ni noto'g'ri o'qiymiz savollarni. Instruksiyasiga e'tibor bermaymiz. Keyingisida changing the subject into a writing test. Demak, mavzu yodda qoladi. Biz bu yoqqa qarab o'tlab ketib qolamiz.
Yo, mavzu bir yerde turgan bo'ladi, biz boshqa joydan gapirishni boshlaymiz. Bu narsa kerak emas. Aynan kerak emas narsa. Incorrect words pronunciation, spelling mistakes. Ya'ni speaking kirganimizdan keyin. Speaking kirganimizdan keyin mana boya aytdim men shu narsani pronunciationni butunlay xato qilamiz. Butunlay xato qilamiz. Mana bizda shadowing sistemasi bor, men azgindan keyin keyingi slaydlarimizda adashmasam ko'rsatib beraman. Shadowing sistemasi juda ham oson, imitatsiya orqali bo'ladigan narsa. Spelling mistakes, listeningdan yozib olsinlar insonlar. Spellingdan yozib olsinlar, spellingdan misol uchun exactly deb qanaqa yozishni bilishmayapti. Bilishmayapti. Xato qilishyapti shu narsada. Bu ham xatoga kiradi. Bitta dona noto'g'ri harf yozing, sizga xatoga o'tib ketadi. Shuncha qilgan mehnatingiz, shuncha ajratgan vaqtingiz shuna xato bo'lib ketib qoladi. E'tibor beramiz. E'tibor beramiz azizlar, e'tibor beramiz. Chunki shu narsada siz reading ishlaysizmi, listening ishlaysizmi? Iloji bo'lsa, mana balkim hozir bizada endi ishini boshlagan IELTS instruktorlarimiz ham oramizda bordir. Boshqa o'quv markazlarimizdan bizani kuzatib turganlarimiz bordir. Yoki boshqa markazlarimizda, o'quv markazlarimizda onlaynmi, offlaynmi? Endi offlayn hali boshlangan, balkim offlayn bo'lgandir. Yoki individual tarzda o'zi tayyorlanib yurgan o'quvchilarimiz bordir. Barchaga shu narsani aytaman. Iltimos. Answer sheet bilan ishlaymiz. Demak, examination condition qilamiz, exam condition qilamiz. Vaqt belgilaymiz, time management ko'rsatib berishimiz kerak. Time managementni hozirdan o'zimizni tarbiyalaylik shu narsaga. Listening bo'ldimi? Listening bir marta eshitishga harakat qilaylik. Boshda bilaman, qiyin bo'ladi. Avvallari misol uchun boshda 2 marta, 3 marta o'sha bitta audioni, bitta recordingni biz 2 marta, 3 marta eshitardi. Undan keyin harakat qiling, kamaytirishga o'sha narsani. Bir martani o'zida hammasini chiqaring. Readingda 1 soat ichida ishladingizmi? 1 soat ichida siz ham o'sha answer sheetni o'ziga yozishga ham ulguring shu narsani. Yozishga ulgura olmayapsizmi? Vaqt ajratishga harakat qiling. Vaqt ajratishga harakat qildingizmi? Demak, 1 soat emas, 55 minut ichida ishlang. 50 minut ichida ishlang. Shu narsaga o'z uchun tarbiyalang shu narsani. O'z bilan honest bo'lishingiz kerak. Bir minut hozir degan narsa bo'lmaydi. Juda ham noto'g'ri narsa. Iltimos, shu narsaga e'tibor bering. Repeating the question that was asked when answering in the speaking test. Savol beriladi, misol uchun. Where are you from? Nima deysiz? I'm from Uzbekistan. Bo'ldi, boshqa hech narsa javob berilmaydi. To'g'rimi? Birda, bir xilda javob berilmaydi. Biz aytishimiz mumkin bo'ladi. I'm from the country which is located in the Central Asia. So, I'm from one of the Central Asian countries called Uzbekistan. Bo'ldi. Juda ham chiroyli savol. Juda ham chiroyli javob. Demak, shu narsaga siz e'tibor bering. Qanaqa strukturada ular boshlagan bo'lsa, harakat qiling shu strukturani ozgina bo'lsa ham o'zgartirib, o'zingizdan qo'shib javob berishga. Qancha siz speakingda javobingiz qanchalik keng qamrovli javob bo'ladigan bo'lsa, o'shancha ballingiz yuqori bo'ladi. Qancha chiroyli so'zlarni ishlatsangiz, o'shancha ballingiz yuqori bo'ladi. Qancha siz qisqa emas, keng javob bersangiz, o'shancha ballingiz yuqori bo'ladi. Oddiy, as simple as that. Leaving blank answers. Savol varaqalariga javobni siz bo'm-bo'sh tashlab ketmang. Savol javob berayotgan paytingizda qanaqadir siz o'ylab qolishingiz mumkin. Balki manbidir deb aytishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha narsani siz qoldirmang. Qoldirish kerak emas bu narsani. Chunki qoldirib ketgan javoblaringiz uchun siz ball olmaysiz. Noto'g'ri javobingiz uchun ham siz ball olmaysiz. Bu yaxshi emasmi sizga? Mayli ishlamadik, qanaqadir moment bo'lib qoldi, stress bo'lib qoldi bizada. Yoki biz qo'rqib qoldik nima qanaqadir situatsiya vaziyatlardan. To'g'rimi? O'zimizni sal yo'qotib qo'ydik. Yoki yotqizib yubordik listeningdan. Panika qilish kerak emas. Umuman panikaga yo'l yo'q. Kerak emas panika qilish. Ya'ni voy bo'ldi, hammasi yonib ketdi, endi nima qilaman degan narsa bo'lishi mumkin emas. Bunda nima qilamiz? O'zimizni taxminimizni yozib qo'yamiz. Taxmin yozamiz. Qoldirmang, iltimos sizdan, qoldirmang. Aimless practices without any feedback provided. Endi mana mana shu narsaga men keldim. Vaqtingizni ketkizib, praktika, hech qanaqa feedbacklarsiz praktika qilsangiz, sizni bu narsa vaqtingiz prosta mana bunda o'tib ketgan bo'ladi, bo'ldi. Arablarda mana shunaqa narsa bor-da, bundoq qilishadi. Ya'ni shunda o'tib ketdi degani. Popusti vreme tratit deyiladi. Ya'ni bu narsa haqiqiy vaqt shunda o'tib ketgan bo'ladi. Ya'ni sizda tutor bo'lishi kerak.
tepingizda odam feedback berish kerak, supervision degan narsa bo'lishi kerak sizda. Qiling shu narsani. Iloji bo'lsa shu narsaga erishish kerak bo'ladi. O'shandagina xudo xolasa siz erishasiz. Bizda shadowing degan sistemamiz bor. Bu narsani ayotsi biz siz speaking qismiga bog'lab ishlaymiz. Ya'ni shadowing sistemasi asosan sizda yana bitta odam bilan bo'ladi yoki siz qanaqadir internetda o'zida ham bu narsa juda ham ko'p. Avval siz keling qanaqadir story olasiz, qanaqadir hikoyani olasiz. Hikoyani faqat listening qismini olasizda hamda skriptini olishingiz kerak bo'ladi. Skript qo'lida bo'lishingiz, qo'lingizda bo'lishi kerak. Buni avval eshitasiz, eshitib bo'lganingizdan keyin uni o'qiysiz. Endi u odam bitta gap gapiradi, siz bitta gap javob berasiz. Bitta gap gapiradi, bitta gap javob berasiz. Bitta gapiradi, bitta javob berasiz. Va keyingi uchinchisida, uchinchi marta uje eshitayotganingizda siz o'sha odam bilan skript qo'lingizda bor, birga gapirasiz. Endi men sizga keyingi etap shu narsa, shadowing sistemasining keyingi etapini aytaman. Ya'ni keyingi etapi bu o'sha odamni video ko'rinishini topish. Ya'ni bunda nima bo'ladi sizda? Sizda eng asosiysi bu narsa endi imitatsiya. Imitatsiya mana hozirgi bizda listen and read, listen and repeat hamda shadow degan narsamizda faqatgina audio bo'ladigan bo'lsa, uni hech qanaqa emotsiya yo'q. Speaking qismimizda ham, IELTS speaking qismida siz agar robotga o'xshab, mana ma'lum qilib, "So, what's your name?" deydigan bo'lsa, "My name is Shahzod." "Please present your identification," yoki ID desa, "Here is your thank you very much." Bunaqa narsa bo'lishi kerak emas. Ya'ni siz natural bo'lish kerak. Qancha natural bo'lsangiz, o'shancha sizni bu narsani ko'riladi. Emotsiya, har bitta odamda emotsiya bor. Ko'rsating shu narsani. Endi jano berilib ketish kerak emas emotsiyalarga. Emotsiyalarimizda iloji bo'lsa bu narsaga siz natural o'zingizda bo'ling. Hech qanaqa qo'shilish kerak emas bu narsaga. Xo'p, demak, keyingisida bizda bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamni videosini ko'rishga harakat qiling. Undan tashqari, undan keyingi etapi filmlarni ko'ring. Men sizga Vlastelin Kolesi, Lord of Rings degan kinoni tavsiya qilaman. Juda ham chiroyli, har xil aksentlarga boy film hisoblanadi. Harry Potter juda ham hamma uchun bir mazah ko'radigan. Harry Potterda asosan Britaniyani ichidagi o'sha Shotlandiya bo'ladimi, Irlandiya bo'ladimi, ularni har bittasini o'zining ichida har bitta joylarigacha bor bu narsa. Shu Manchester o'ziniki bor, Liverpoolniki o'ziniki bor, Londonniki masalan, Londonniki Cockney deyishadi, juda ham bir chiroyli. Deyan chiroyli, men yaxshi ko'raman aksentlarni aniq qilishni. Amerikaniki o'zimniki. Chunki aktyorlarda har yo hamma yoqdan kelishgan. Hattoki Avstraliyaniki ham, Yangi Zelandiya, Avstraliyaniki ham hamma yoqda bor. Ya'ni o'sha Harry Potter o'zida ham shu narsa bor. Sal bir qo'rqinchli demasanglar, men ko'rib chiqqanman. Asosan harakat qilinglar shu narsani. Venom filmi bor, ha? Venom filmini ko'rdik. Tom Hardy asosiy rolni o'ynagan. O'shanda ham. Endi men sizga aytmayapman. Butun kinoni ko'rib chiqish kerak. Yo'q. Juda ham noto'g'ri narsa. Avval bitta odam gapirayotgan joyda 3 minutini, 2 minutini yoki 1 daqiqa, 1 daqiqa 2-3 o'zingiz uchun kesib oling. Onlaynda juda ham ko'p programmalar, juda ham ko'p yoki bugun qo'lidan keladigan odam bo'lsa iltimos qilsangiz, sizga o'sha filmlarni 2 minutini o'zingiz kelay joyini kesing. Kesib oling. O'zingiz uchun bir marta eshitganingizdan keyin yozib oling. Yozib oling o'sha narsani. Yozganingizdan keyin keyin nima qilasiz? Listen and read. U odam gapirsin, siz gapiring. Listen and read. Keyingisida bitta gap gapirsam, siz o'shani xuddi shunaqa emotsiya orqali gapiring. Siz o'sha narsani birga bir qilib gapirib bering. Qani men sizni ko'ring. Nimangiz oshadi undan? Pronunciation. Original odamlarga, original native'larga siz taqlid qilasiz. Imitatsiya, taqlid. Keyingisida misol uchun hozir bugungi kunda mana juda ham ko'p multiklar chiqibdi. Shu multfilmlar to'g'riroq, multiklar uzr. Despicable Me. Juda ham zo'r multik. How to Train Your Dragon, Madagascar, misol uchun. Bularni hammasi ham emotsiya bilan berilgan multfilmlar hisoblanadi. Multfilmlardan kesib oling. Juda ham zo'r bu narsa. Imitatsiyani ko'tarsangiz bo'ladi. Imitatsiya orqali speaking oshira olasiz. Pronunciation, men boya sizga aytdim. Aksentni ham rivojlantirasiz. Pronunciation ham rivojlantirasiz. Subtitr bilan qo'shib aytsangiz bundan ham zo'r bo'ladi. Chunki darslarimiz davomida biz o'quvchilarga qaysidir qismini kesib,
subsidiyasi bilan beramiz. Subsidiyasi orqali o'quvchi qiladi. Chunki dars sizga har doim yetarli bo'lmaydi. Men buni o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman. O'quvchi menga yetarli deb aytish mumkin bo'ladi. Yo'q, yetarli emas. Ingliz tili bilan yashayman deydigan odam, o'zimni men shu narsaga bag'ishlayman degan odam, u ne toka bu, nafaqat bu narsani kesinlikle 2 soat bajarsin de ketsin. Yoki onlayn'da ben bilan 1,5 saat, 2 saat ders olsun, 1 saat ders olsun de tüketsin. Başka işler yapıp ketsin. Yok. O bilen yaşayın. Atrofiz sizdeki bulsun. İngiliz dili. Hemen arası atrofiz İngiliz dili de bulsun. Smartfonunuzu özgertirin İngiliz diliye. Notebookiz, kompüteriz böyle mi? İngiliz diliye özgertirin hemen. Ne demek ki? Özgertirin mi? Özgertirin. Benim olarak özgertirin. Kliyelik şuna. Ertege keçip olaydı. Bugün kliyelik şuna. Bana hazır 144'te adam oturuptu. Harakat qiling shu narsa. Atrofingizdagi speakingni mana boya savol berishdi. Speaking qanaqa boshlasam bo'ladi? Qanaqa men gapirishni boshlasam bo'ladi? Avval atrofingizdagi narsa. Men boya aytdim. Bir tomchi bir okeanni bir tomchilar tomchilarni bir-biriga bilan ulasangiz tomchilarni bitta okean hosil qilib beradi. O'sha okeanni hosil qilish uchun siz har tomchini har kun tomizing o'sha tomchini. Bugun bir tomchi, ertaga bitta, indinga bitta, undan keyin yana bitta. Oshirib boring shu narsani. Bu mi değil mi? Bo'ladi xudo xolasi. Bu aniq narsa. Atrofizlik bilan speaking oshirish uchun tilimni chiqara olmayman deyshadi. Vocabularim zo'r deyshadi. Vocabularini aktiv vocabulary qilish kerak. Atrofizdagi narsa ertalab uyingizdan turdi, juda ham zo'r narsa. Balaroq gapiring. Mayli, uydagilarni o'quvchilarimga aytaman. Uydagilarim sizni bir kun ikki kun jinni deb o'ylashlari mumkin bo'ladi. Lekin bu narsani sizda xudo xolasi haqiqiy foydasini ko'rishgandan keyin nasib qilsa necha ming dollarli o'qishlarga grant asosida o'sha scholarshipni yutib kirganingizdan keyin ota-ona xursand bo'lmaydimi? Albatta xursand bo'ladi. O'sha kulganlari ham eslariga tushadigan bo'lib qoladi. O'shaning uchun azizlarim, bugun uje bugundan boshlang. Turing o'rningizdan. Atrofingizda nima bor? Notebook bor. Yana nima bor ekan? Chair bor ekan. Paint bor ekan. Wall, door, pot, window, switch, lamp, AC, remote control. Hamma narsa. Ertasi kuni yana ko'proq sal ko'chaga chiqing. Keyingi xonaga o'ting. Ko'chaga chiqqaningizdan keyin bus station. Traffic lights, car. Boshlang shu narsani. Endi keyingi etapingiz nima bo'ladi? Mana speaking oshirish uchun, mana umuman tilimni yopuv deganlarimiz uchun. Keyingi etapingiz o'sha odam, o'sha narsalarni bir-biriga uling. Misol uchun, zira a lot of items on the table. For example, this. The car is moving now. I have to cross the road. So I have to cross the road before it turns to the red light. Mana siz o'zingiz uchun situatsiya yarating shu narsaga. O'zingiz hamma narsaga o'zingiz qo'lingizdan keladi. Qurbingiz yetadi shu narsaga. Xudoga shukr ilmingiz bor shu narsaga. Aqlingiz yetadi. O'zingizdan o'zingiz men bilan hozir yuzlashib turmayapsiz. Xo'p, demak, keyingisi esa bizda mnemotexnika degan narsamiz bor. Mnemotexnika bu nima? Mana mnemonika degan fanimiz bor. Juda ham bir g'alati narsalarni o'ylaymiz-a. Ya'ni odam o'zini ongini o'chirib qo'ygan holda, ya'ni siz assotsiatsiya degan narsani yo'qotasiz. Ya'ni bu narsa imagination. Ya'ni bu narsa bilan siz birovlarga kulgili tuyulishi mumkin, birovlarga bir g'alati bo'lishi mumkin. Boshlanishda menda ham bu narsa haqiqatan ham g'alati edi. Mana juda ham ko'p tutorlarda shu mnemonika shadowing hamda mnemonikani kiritgan. Ayniqsa mana mnemonika, mnemotexnikani ALS-ga kiritishda asosan bu narsa yana bir marta o'sha vocabulary o'rganishda kerak bo'ladi yoki speakingda qanaqadir ideyalarni qo'llashda kerak bo'ladi. Mana misol uchun bizga aytishardi. Mana fridge degan narsani o'rganish. Mana fridge qanaqa siz fridge sizga o'quvchiga o'rgatgan bo'lardingiz, biz aytamiz. Misol uchun fridge bu ularga o'sha biz o'zimizni yo'limiz orqali tushuntirib berardik. Biz o'quvchilarga vocabularini qanaqa oshirishni o'zimizni metodikamiz orqali ko'rsatib berdik, ular aytishdi. Yo, tasavvur qiling, mana dunyo bo'yicha mana bitta so'z o'zgartira o'rgataman deydigan bo'lsangiz, uni yoniga qanaqadir bir mashhur odamni aqli haqiqatan yetadigan degan anaqani bitta obyekt qo'shishingiz kerak. Biz hayron qoldik. Nima? Siz sochimizga ketishadi. Keling, mana o'sha Michael Jackson refrigerator fridge'dan chiqib kelsin. Michael Jackson hamma biladi. O'sha narsa orqali, ya'ni o'shani tasavvur qiling. Mana fridge man, fridge. Qachonki
Onun içinde Michael Jackson bo'lsa. Hop, Michael Jackson. Demek nima texnika ham bugungi kundagi asosiy bitta o'sha odamlarda vocabularini oshirish uchun. Chunki ko'pchilik muammo shuda. Speakingdan yoza gapirolmayman, writingdan yoza olmayman, reading tushuna olmayman, listeningdan qotib qolaman, nimagadir o'tib ketib qolyapti, tez gapiryapti degan narsalar bo'ladigan bo'lsa, asosi baribir vocabulary kelib taqaladi. Ya'ni ko'pchilik mana yo bu grammatikadan desa, yo'q, nafaqat grammatikadan, chunki grammatika bunda uncha katta rol o'ynamaydi. IELTS o'qitayotganimizda ham bizda misol uchun grammatikamizda, writingda misol uchun qaysidir bir qismi uchun biz grammatikani ozmasiga o'sha study plan ko'rsataman. Qaysidir bir qismi uchun bu narsa bo'ladi, lekin umumiy grammatika kerak emas. Umumiy grammatika kerak emas. Mana men sizga bitta chiroyli misol keltirishim mumkin bo'ladi. Grammatikaning asosiysi siz mana dunyoga keldingiz. Mana ada oya yoki ona ada ota deyishdan oldim. Deganingizdan keyin sizga misol uchun ada menga buni bering degan bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Siz bu narsani qayerdan bilasiz? Hech qayerda o'qimagansiz. Yosh bo'lamiz, kichkina bo'lamiz. Qayerdan biladi bu narsani? Ya'ni bunda oldin odamda speaking haqiqatan rivojlanar ekan. To'g'rimi? O'sha speaking paytida odamda haqiqatan ham o'sha narsa asosli holda bo'lar ekan. Ya'ni bu narsa bizning genetikamizda bor ekan. A keyingina biz o'sha ichki strukturalarni o'rganish uchun, ya'ni o'sha oliy o'quv yurtlariga yoki o'quv yurtlariga, maktab bo'lsin, qanaqadir joy bo'lsin, o'sha yerga borib, keyin bu narsani o'rganganimizdan keyin ha der ekanmiz. Ya'ni bu narsani baribir ko'pchilik ta'minlaydi-yu, endi grammatikani muhimligi sal orqaroqda, sal keyinroq bosqichlarda turadi. Xo'p, demak, study plan, study planlarimizni ko'radigan bo'lsak, e'tibor bering, men sizga juda ham ko'rsatib qo'yganman, hozir mana 1 2 3 ta. Bor yo'g'i men sizga 3 ta joydan ko'rsatib berar ekanman. 3 ta dona mavzuyimiz bizda bu yerda grammatika bilan bog'liq bo'ladi va qolganlarimiz mana IELTS reading, listening, reading, listening, reading, listening. Keyin test bo'ladi. Reading, listening. Demak, ketma-ketligini e'tibor bergan bo'lsangiz. Men bu narsaga yaxshi natija ko'rsatganligi sababli men bu narsani taklif qilgan bo'lardim. Sababi bu darslar o'rtasida, ya'ni reading, listening mana qaysidir qismda bu yerda tugaydi. 19-chi darsimizda bu narsa tugaydi. Men sizga bu narsani ko'rsatayotganimda ko'rsatishimning eng katta sababi mana balkim hozir shu yerda biz bilan bizni kuzatib turganlarimiz bo'lgan bo'lsa, ya'ni bular so'rashligi mumkin. Xo'p, ustoz, mayli, men siz darsingizga qatnashib qolayman. Xo'p, qatnashganimda 28-chi darsda menga nima o'tasiz? Shu savolni berganlarida men ularga aytaman. Xo'p, 28-chi darsimizda biz IELTS writing task 1 dan biz map o'tar ekanmiz deb aytaman. Ya'ni xuddi shunaqa narsalarni men ko'rsatib berishim mumkin bo'lar ekan. Ya'ni bundan mana e'tibor bersanglar biz bu narsani yaratganmiz, ya'ni bunaqa narsalarimiz bor. Xo'p, endi men sizga juda ham bitta narsani men hozir ko'rsatib bergan bo'lardim. Hozirgi qo'lingizda turgan narsalarimiz bilan hozir yana shundoq. Xo'p, mana hozir bu yerda bizda javob berishyapti. Hozir. Mana Ibrohim vazida to'xtadi gapza. Xo'p, o'shanda men hozir chatni ochishdan oldin chatimiz hozir ishlayapti. Xo'p, 5 ta men sizga xatoliklarga yo'l qo'yilganini men sizga ko'rsatib beraman. O'zi bu narsani qarang. Bu narsada o'zi men birinchi bu narsadan motivatsiya olganim именно shu narsada Arnold Schwarzenegger gapi bo'lgan. Arnold Schwarzenegger gapi bor edi-da. Ya'ni odamlar o'zi bir maqsadga erishaman deydigan bo'lsangiz, o'zingiz oldingizga bir maqsad qo'ysangiz, bu narsa maqsad orasida siz eng birinchisini kunlik praktikaga qo'ying. Endi ingliz tilida bizda bu narsa mana ko'pchilik odamlarimiz fluency'ga yugurishadi. Fluency nima? Ya'ni men ravon gapiraman, men ravon gapiraman, men ravon gapiraman deyishadi. Ya'ni ravon gapirish uchun odamlar nima qilish kerak bo'ladi? U odamlar ravon gapirishiga yugurish uchun avval siz kunlik, ya'ni daily progress deyiladi bu narsa. Kunlik progressga erishing. Bir kuningizni o'sha vaqt, o'sha narsa uchun ajrating. Bir kunda men maqsad qildim 1 soat ishlashga, xuddi shuning ustida. Bir kunda o'sha narsani ishlang. Qoldirmang shuni. Qoldirsangizgina qolib ketasiz. Bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Bu narsa noto'g'rilik deb bu.
Ya'ni siz eng asosiy qiladigan ishingiz daily progressga o'tib olishingiz kerak bo'ladi. O'shandagina fluency bo'ladi. Bu aniq. Bu bitta men ko'rib chiqqan narsa emas. Bu butun jahonda bo'ladigan narsa. Ikkinchisi, ya'ni siz xato qilishdan qo'rqmang. Nimaga xato qilishdan qo'rqishimiz kerak ekan? Ya'ni xatolarimiz Muhammad Ali aytadi. Toki odam yiqilmaguncha o'sha unga Muhammad Ali endi boksi qiroli odam. Menga zarba kelgandan keyin deydi. O'sha zarbadan yiqilganimdan keyin qaytib tura olmasam men sportchi emasman deydi. Ya'ni siz ham xuddi shunaqa narsa. Qilgan xatolaringizni o'rnini to'ldirish o'rniga qanaqadir bir men boshi sekin dolga uribmi? Deb qaytib ketishingiz bu noto'g'rilikka olib keladi. Ya'ni qolib ketadi odam, prosta qolib ketadi. Yana keyingisini men nima desam bo'ladi? Keyingisi tilni mana til o'rganishadi. Ko'pchilik til o'rganadi-da, lekin uni praktika qilishmaydi. Praktika qachon qilasiz? Podkastlar eshiting, misol uchun. O'sha tilda o'qing. O'sha tilda bu kim bilan gaplashishni boshlang. Jo bo'lmasa onlayn do'st orttiring. Ya'ni odamlar aytishadiki, social media buna bu haligi sotsialni saytlar, o'sha Facebooklar, anaqalar, misol uchun, Telegramni o'zi bu keling, to'g'rimi? Ya'ni buni ko'pchilik odamlar aytadiki, bu juda ham bir noto'g'ri narsa. Noto'g'ri narsa emas, o'sha narsani ishdan to'g'risini o'zingiz uchun oling. Onlayn do'st orttiring. Zoom programmalari bor, konferensiyalar bor. Qatnashing o'sha konferensiya, bepul webinarlar bor. EdX degan anaqa bor. Mana men o'zimda men sizga hozir ko'rsatishim mumkin bo'ladi. Mana EdX degan. Mana EdX degan Harvardda o'zining programmasi bor. Tekin programma hisoblanadi bu. Kurslar 3 oy davom etadi. Bir haftada siz 2 soat yoki 3 soat o'qiysiz. O'zining testlari bor, assignmentlari, hamma narsalari bor. O'qib chiqing o'sha yerda. Vaqtingizni bekorga ketkizmang. Eng kamida o'qing shu narsani, izlaning, qidiring, videolar ko'ring. U videolarni o'zingiz uchun keling, qaysi qismini o'sha imitatsiya qilib ko'ring. Balkim o'shani yana o'rganarsiz. Bu qanaqa til bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin shu narsaga e'tibor bering. Xo'p. Keyingisida odamlarda mana qanaqa narsa bor keyin. Mana men juda ham ko'p odamlar kelishadi bizda, yoshlari kattaroqlarimiz. Yosh kattaroqlarimiz bizga kelishadi, men o'zim uchun o'qimoqchiman. Yoki o'quvchilarimiz kelishadi, men hali bilmayman, qayerga kirishimmi, lekin men IELTS olaman, ko'ramiz, qayerga borishim kerak, nimadir qilishim kerak. Yo'q. Bu juda ham noto'g'ri, azizlar. Bu juda ham noto'g'ri narsa. Ya'ni sizda bu til o'rganish uchun qanaqadir maqsad bo'lishi kerak. Ya'ni bu maqsad sari siz keyin yurishingiz kerak. Yosh katta odamdan maqsad bo'lishi kerak. Maqsadingiz bo'lmasa, siz unga qarab turib bormaysiz. Mana men kichkinimda misol qilib aytishim mumkin bo'ladi. Mana siz bir joydan uyingizgacha borishingiz kerak bo'ladi. Uyingizgacha boradigan bo'lsangiz, mana misol uchun transport sistemasi ochib bo'ladigan bo'lsa, transport sistemasida nima qilishadi? Transport sistemasida siz bir transport bilan o'sha nuqtagacha borishingiz kerak bo'ladi. Yoki siz ko'cha aylanib yurasiz, uyimga boraman deb. Noto'g'ri narsa. Uyimga boraman deb ko'cha aylanib yurish. Juda ham noto'g'ri narsa. Ya'ni bu maqsadingiz bir nuqta bor siz uchun. O'shaning uchun bizani o'quv markazimiz target deb nomlangan. Ya'ni sizni o'quv markazingiz bizani o'quv markazimizda, ya'ni sizni o'sha sizni maqsadingizni ko'rsatib beramiz. Top beramiz sizga maqsadingizni. Maqsadingiz bormi? O'sha maqsadingizga xudo xolasa birga erishamiz degan. Va oxirgisi esa o'sha tilni qaysi til bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha tilni o'rganing. Tilni o'rganganingizdan keyin o'shani maromiga yetkazing. Maromiga yetkazganingizdan keyin o'shani o'shan bilan yashang. U yashamasa bo'lmaydi. Men o'zimdan ta'olaman. Balki men hozir shu yerda men o'quvchilarim ham balkim bordir. Men ham shu narsani har doim aytaman. Mani o'zbek tilidan ko'ra mana o'quvchilarim tutilib qolaman, bir xilda tutilib qolaman deb bitta narsani tarjima qilishim kerak, o'quvchilarni qarashyapti. Misol uchun. Bu so'z boyligim, balki menga endi aytishar, sani so'z boyliging past yoki nimadir deb aytishligi mumkin bo'ladi. Lekin ingliz tilida men aniq bilaman. Xohlagan narsamni ingliz tilida gapira olaman. Yoki rus tilida o'sha narsani men ayta olmasam ham ingliz tilida ayta olaman. Nimaga? Chunki men shu tilni yaxshi ko'raman. Shu til menga har doim, shu til menga qanaqa desam, ruh bag'ishlaydi. Men o'zimdan ko'z tegmasa faxrlanib ketaman shu narsadan. Chunki
mani orqamdan man ozgina bilganimdan xudoga shukur shuncha o'quvchilarim bor. Shuncha o'quvchilarim yana kimgadir tarqatishadi. Ular yana kimgadir, uylar yana kimgadir. Ya'ni bu narsa bu nafaqat faqat bitta tilni o'zini, bu yaxshilikni ulash, bilim ulashish, ilm ulashish. Kimgadir foyda, kimgadir naf, kimdir xudo xolisi biznesmen bo'lib ketadi. Kimdir katta bitta millioner, milliarder bo'lib ketadi. Katta korporatsiyaning egasi bo'ladi. Qaqadir katta shu davlat strukturasida zo'r bo'lib ketadi. Hammasini ozgina bo'lsa o'shanga biz hissamizni qo'shgan bo'lsak biz xursand bo'lamiz. Bizga ham xudo xolisi ajri savobi yetadi. Demak, o'sha narsalarni hammasini siz amal qiladigan bo'lsangiz, ya'ni o'sha narsa o'sha til bilan siz yashaydigan bo'lsangiz, ya'ni sizda bizda ya'ni naf bilan, maqsad bilan, o'sha kunlik progress bilan o'sha narsalarni siz o'zingizda ishonch bilan maza qilib, lazzat olib o'shandan siz o'qisangizgina, o'shandagina xudo xolisi sizga yuqadi. O'shandagina sizda xudo xolisi kuchli bilim egasi bo'lasiz. Xo'p, Ibrohim va Aziz, xo'p. Menda speaking bilan writingda problem bor. Shularni rivojlantirish uchun nima qilishim kerak? Men boya aytganimdek, demak, asosan speaking uchun siz o'sha ko'rsatib berdim. Writing uchun qilgan xatolaringizni qaytarmang. Sizda ideya banki bo'lish kerak. Ideya banklarini rivojlantirishimiz kerak. Ideya banklarni qachon rivojlantiramiz? Qachonki readingdan biz ko'p o'qisak. Qachon readingdan ko'p o'qiymiz? Qachonki o'shani biz kunlik progressga qo'ysak. Xo'p, eng qiyin parti qaysi biri bo'ladi? Xo'p, Abdulloh bizga bu yerda yozgan ekanlar, eng qiyin parti bu sizni o'sha qobiliyatlaringizdan kelib chiqqan holda aniqlanadi. Buni siz aynan o'sha bir marta testni ko'rib chiqib yoki ozgina tanishib, o'sha testdan bir chimdim ishlab ko'ring, o'shandagina hamma narsa aniq bo'ladi. Good day. Thank you very much. So, I wish you the same. Xo'p. Menga writing qiyinchilik qilyapti. Muhayyo, xuddi sizda ham xuddi shu narsa. Ko'pchilikda writing hamda speaking bo'lgani uchun asosan men writing speakingga bog'liq bo'lgan materiallardan men sizga shu narsani ko'rsatdim. Speakingni qanday oshirsa bo'ladi deganingizda ham xuddi shu narsa. Speakingda kunlik progress oshiring, oshiring, gaplashishga harakat qiling, odam toping, gaplashing. Nimaga? Odam juda ham ko'p. Debate club Zoomda hozir juda ham ko'p bo'yapti bu narsa. Kiring. Sifr bilan IELTS farqli taraflari nimada? Bu narsaga adashmasam boya biz savolga javob berdik. Asosan endi IELTS da ham juda ham ko'p joyga tarqalgan. Ham IELTS tushib aytganimdek, dunyo bo'yicha 9000 ta tashkilotda bu narsa bor. Uyda necha oyda o'rgansa bo'ladi? Bu narsada biz savol berdik. Xo'p, menda speaking writing qiynalaman, nima qilish kerak? Sizga javob berdik biz. 5.5 dan 3 oy ichida 7.5 olsa bo'ladimi? Ozgina vaqtini qo'shishingiz kerak ekan. Mening fikrim bo'yicha bu narsaga kamida bir 5 oy vaqt ketadi. Nimaga? 5.5 ball olgan odam juda ham katta xatolik qotgan bo'ladi. Ya'ni 20 ta ham savolga javob bermayotgan bo'ladi va speakingdan bu odamni vocabulary esa juda ham past yoki pronunciationda juda ham katta anaqaga ega bo'lgan bu odam. 5.5 ball olgan odam. Ya'ni 3 oy ichida 7.5 ballga sakrash ozgina qiyinchilik tug'diradi-yu. Endi bizani qo'limizda emas. Alloh omadini berib qo'ysa, shunday anaqa qilib qo'ysa, shunday o'tib ketadi. Yoki o'sha ilmini vaqtida yuqtirib qo'ysa, shunday o'tib ketadi bu narsa. Endi tajribamizdan sal ko'proq vaqt kerak bunga. O'rtacha hisobda bir 5 oycha vaqt kerak bo'ladi. Agar 5.5 balni yuqori to'plasa, chet elda o'qish beradimi? 5.5 ball bilan ham hozir adashmasam chet elda, ya'ni Yevropani o'zida ham ana Polshada bemalol 5.5 ball qabul qilinadi. Nechta lug'at kerak ekanini ayting. Lug'at eng kamida yodlang, 4000 ta yodlang, 5000 ta yodlang. Aktiv bo'lsin hammasi. Hammasi aktiv lug'at. Ishlating o'shani, kunlik ishlating, o'shanda aktiv bo'ladi. Mahfuza, salom, va alaykum assalom. Self study qilib writingda tayyorlansa bo'ladi. Self study qilib writingda Jahongirjon tayyorlansa bo'ladi. Faqatgina siz to'g'ri ma'lumot anaqani topishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri kitobni topishingiz kerak bo'ladi. Chunki mana hozir tayyorlagan programmam, ko'rgan programmangiz umumiy hisobda 5 ta kitobdan o'sha kitoblarning 3 tasi platni kitoblar hisoblanadi. Pulli kitoblar hisoblanadi. Pulli kitoblar ham ichida bo'ladi. Chunki tekin kitoblar ichida informatsiyani sal kamaytirib beradi. Could you possibly recommend a useful and effective book to get prepared for IELTS individually?
I would strongly suggest you to get always authentic materials, please, even if it's book or kind of practice books. So I would recommend, obviously, Cambridge. Cambridge books, even if it's for writing, so they have got possibly, if I'm not mistaken, for free in other websites. I want you to browse it. So try to find out. So, and then if you'd like to get prepared individually, find someone else to check for you your essays and then your speaking as well, if it's possible. Otherwise, you're able to record your speaking individually and listen once again yourself. But sometimes it gets weird and it's boring for people. Anyways, I wish you the best of luck, Mahira Yoqubova. IELTS topshirish uchun qaysi kitoblardan o'qib chiqishni maslahat berasiz? O'sha topshirish uchun, o'sha men aytganimdek, faqat litsenzionish, authentic degan narsa, litsenzion deyiladi. Ya'ni Cambridge kitoblarini boshqa saytlarni, Telegram ichida ham bunaqa kitoblarni beradigan joylari bor. Ya'ni tekin birov sotib olgan, ularni berishadi. Ya'ni iloji bo'lsa Cambridge'dan original narsalarni ishlatishga harakat qilinglar. O'shaning ichida berishadi. Assalomu alaykum, listening darajasini qanday ko'tarsa bo'ladi? Va alaykum assalom. Yarash va Durdona, juda ham zo'r savol berganlar. Yarash va Durdonaga hech kim hali bunday savol berishmagan edi. Listening YouTube'da ko'radigan videolarni ko'rishadi, ko'pchilik aytadiki, siz faqat shu podkastlarni eshitishingiz kerak. Podkastni aktivni o'tirib tushunib eshitsangizgina bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Listeningni aktiv o'tirib ishlash kerak. Avtobusda ketayotganda yoki metroda ketayotganda uni eshitish sizning xayolingiz yarmi qattadir, yarmi ovozda bo'ladi. Uf bermaydi. Yarim soat, 40 minut yo 1 soat bitta listening eshitgandan ko'ra siz 10 minut o'tirib aktivni eshitganingiz yaxshi. O'tirib tushunib eshiting. Iloji bo'lsa skriptini qo'ying boshida. Ikkinchi turi listeningda audio kitoblar. Audio kitoblarni listening orqali listening eshitib turasiz, bu yerdan o'zingiz kuzatasiz. Bunda, ya'ni listening and readingni kuzatish orqali bo'ladigan narsada sizda qo'shimchasiga vocabulary bilan pronunciation oshadi. Pronunciation listeningda o'qiyotgan odam har doim native speaker bo'ladi. Native speaker bu narsani qanaqa to'g'ri o'qiganini siz bilib olasiz. Ha, demak, mana bu o'qirgan bu narsa deysiz. Va undan keyingisini, demak, xuddi o'sha narsada ikkinchisida sizda vocabulary bo'ladi. U yangi so'z ekan. Tepasiga yozib qo'yasiz, falon so'z ekan. Yoki telefonimizda hammamizda bor, hammamiz smartfon ishlatamiz. Smartfon ichida bu narsa bo'lishi kerak. Ya'ni smartfon ichida bizda notes degan narsa bor, uni olib o'zimizga yozib qo'yamiz. Yoki qanaqadir daftar tutishimiz kerak bo'ladi. IELTS olish uchun o'rtacha necha oy kifoya qiladi? 6 oy kifoya qiladi. Siz endi urvingizga qaraymiz bu narsa, chunki agar beginner bo'ladigan bo'lsa, beginner haqiqiy beginner bo'ladi, elementary uzr bo'ladigan bo'lsa, elementary haqiqiy elementary deb bo'ladigan bo'lsangiz, sizda o'sha shadowing sistemasi orqali tez speaking ko'tarib olib, siz IELTS ga yo'naltirib olsa bo'ladi. Juda ham endi eng qisqasi shunaqa vaqt bo'ladi. Endi bu ham yana bir marta sizni o'sha narsani o'qishdan tashqari qiladigan ishlaringiz, ya'ni o'sha qo'yilgan talablarni joyida bajarishingizga bog'liq bo'ladi. IELTS boshlaganlarga qanday darajada bo'lish kerak grammatika? Xo'p, grammatikasi biz o'zimiz o'rgatib olamiz. Grammatikasini. Grammatikasini biz o'zimiz ko'rsatib o'rgatib qo'yamiz. Grammatikani vaqtingiz IELTSga kelguncha grammatikani yaxshi o'qigan bo'lsangiz, o'zingizga plus. To'g'risi. Kelgandan keyin kerakli joyini sizga yana bir marta biz ko'rsatib beramiz, chunki u advanced grammarga kiradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saodat Azamjonim, reading kuchaytirilsa nima qilsa bo'ladi? Kunlik artikllarni o'qing, jurnal o'qing. Ingliz tilida jurnal O'zbekistonda hozir endi mana pandemiya davrida ozgina muammo bo'lib qoluvdi-yu, bo'lmasam shu Toshkentda ham bor, lekin onlayn varianti juda ham zo'r. Mana men o'quvchilarimizga biz bilan o'qiyotgan o'quvchilarimiz, bizning sistema, onlayn sistemamizda o'qiyotgan o'quvchilarimiz uchun biz ularga harakat qilamiz. Shu IELTSda o'qiyotgan o'quvchilarimiz uchun biz harakat qilamiz, kitoblar bilan ularni ta'minlab turish, jurnallar bilan uzr, onlayn jurnallar bilan ta'minlab turishga harakat qilamiz. Bizda o'sha Telegramimizda linklari mavjud. Xo'p, speakingda qiynalyapman. O'sha boyagi biz bugungi webinarimizda juda ham ko'p qaytargan narsalarimiz haqida, demak, shu narsalarga amal qiling. Xudo xolisa speakingiz oshib ketadi. Xo'p, Nurullay Hamirbek, biz qanday qilib kam vaqtda IELTSdan yuqori ball olamiz? Biz
bizde endi bu narsa target jamoasida bu narsa testdan o'tkazildi, ishlab chiqildi. Bitta emas, bir nechta ekspertlar orqali bu ekspertlarimiz nafaqat bitta kitob bilan ishlashdi, nafaqat bitta material bilan ishlashdi. Onlayn chet eldagi onlayn kurslar bilan o'qib, ularning hammasini o'sha barcha metodikalar yig'ilib, kuchli metodikaga bitta muayyan bitta maqsadga olib kelindi, ya'ni bitta muayyan bitta baza yaratildi o'sha bazada. Demak, o'sha baza orqali xudo xolasa sizni ham o'sha IELTS'dan yuqori ball olishga biza xudo xolasa xizmat qilib beramiz. Xo'p, juda ham qo'rquv bor, bilib tursam ham gaplarimni tuzolmayman, lekin o'zim mustaqil holda tez tilda yozib eshitsam yaxshi gapirgan bo'laman. Qo'rquvni yengish uchun nima qilsam bo'ladi? Xo'p, muxlisam. Nima qilsam bo'ladi? Juda ham zo'r narsa. Qo'rquvim bor. Nimaga qo'rqasiz? Agar siz xato qilib savolingizga javob bersangiz, men tasavvur qiling, mana bizda ham, ya'ni biz ham odammiz. Ingliz tilini biz ham gapirib tushganimiz yo'q. Onam gapirib tug'ilganimiz yo'q. O'sha chet elda borganimda ham uni xosiz savolingizga javob qilib men sizga aytishim mumkin bo'ladi. Menda qo'rquv bo'lmagan. Faqatgina bitta narsani men juda ham bilganman. Shu narsani. Bitta narsani o'zingiz ham endi barchamiz uchun men aytaman. Har doim esingizda saqlang. Chet elliklar hech qachon siz ularning tilini sal noto'g'ri gapirib qo'yganingiz uchun, qanaqadir xato qilib qo'yganingiz uchun ular sizni sen bilmaysan, sen bu narsani qilmaysan, sen tushunolmaysan sen bu narsani. Ustingizdan hech qachon kulmaydi. Men bu narsani sizga aytaman. Hech qachon ular sizni ustingizdan kulmaydi. Ular qaytanga xursand bo'ladi. Meni tilimni bu o'rganyapti deb xursand bo'ladi. Tushundingizmi? Qo'rquv yo'qotishning eng zo'r yo'li gapirishni boshlang. Yig'ishtiring. Men shu narsani aytdim. Demak, xatoliklarni yana bittasi biz aytdik-a, ya'ni aktiv bo'lgan, passiv bo'lgan til. Tilni o'rganishga vaqtingiz ketdi. Shuncha ter to'kdingiz, shuncha zo'r bilishni boshlayapsiz. Endi nima qilasiz bu? Boshlang. Gapirishni boshlaymiz. Xato qilishdan qo'rqmaymiz. Xato qilishdan qo'rqsangizgina, o'sha 5 tasidan agar bittasining ichiga tushib qolsangiz, til sizniki emas. U esdan chiqarish kerak bo'ladi. Esdan chiqarish uchun vaqtingizni zoya ketadimi? Isrof bo'ladimi? Undan ko'ra sizda faqatgina bitta qo'rquv bor ekan. Shuncha narsani yengibsiz-u, bitta qo'rquv yengolmaysizmi? Muxlislar sizga men nafaqat muxlislarga, barchaga qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, til masalasida, ingliz tili bo'lib, qaysi til masalasida bo'lishidan qat'iy nazar. Siz qo'rquvni yo'qoting, kerak emas qo'rquv. Shuncha narsani tushuninglar, shuncha vaqt ketdi sizda. Shuncha mehnat ketdi. Shuncha xudoga shukr, shuncha ilmni o'shanchasi yo'qdi sizga. Bitta qo'rquv deb hammasini yo'qotib yuborasiz. Noto'g'ri narsa. So, what I should do in order to not fail in my part 3 questions, what I should do in order to give good examples. So, Sevinch Soliva. So that's very good, a common question. So normally what I do, what I explain to my students is, so one-sided questions is the part 1. And then you should describe the topic on the second one, and then the third one is, and then long-term questions. Try to figure out, try to give more answer. Try to make your answer quite wide and add examples. Add your examples from your life. As simple as that. So this is this way that how you will sound natural. Natural, to be sound natural, if you sound natural, so you will have higher band score. This is real. This is obvious. Part 3 needs an extra education, an extra. What you should do is you should read a lot. Try to figure out. You should widen. Try to broad your everything here, your outlook. Try to think more. All right? So this is the case that I'm not telling you there is no fail, but if you don't want to fail, you should try to not hide everything. Show them up. Show it. Why not? But in order to expand your outlook, you should read more. Go for articles. National Geographic, BBC News. Go for it. Listen more. Try to figure out. Just improve your vocabulary. That's your case. So, my name is Shahzad. I'm 15. I'll ask you what you said. Walaikum assalam, Shahzad. Yoshingiz 15 ta bo'lsa, nimaga bo'lmaydi? Bo'ladi. To'ppa-to'g'ri, hozir mana juda ham havosim kelyapti mana shu bizning o'quvchimizga.
15 yaşdalar. Lekin hozirdan boshlash niyatlari bor. Juda ham zo'r. Juda ham zo'r. Boshlang shahzoda. Ertadan boshlang. Bugun kech bo'lib qolgan bo'lsa, kech qoldi. Ertadan boshlang, xudo xolasa. IELTSga necha oy tayyorgarlik kerak? Masalan, 6 oy beri ingliz tilini o'rganaman, IELTS olishim uchun 6 oy muddat yetarlimi? Sizni har bitta guli, sizni har bitta ma'lumotdagi yetarlimi, yetarli emasmi degan narsani siz esingizdan chiqaring. Yetarli emas, yetarli emasmas. Siz meni kuchim yetadimi deb so'rang. Ha degan savol ichingizdan oling, o'zingizdan oling. Men bugun tayyorman. Confidence, yoqing o'shani. O'sha siz uchun. Yetmayaptimi azgina? Davom ettiring o'qishni. Vaqtni siz belgilamang, iloji bo'lsa. Mana ayrimlarimiz uchun bizga yetib keladi vaqtimiz. Voy, men vaqtim tig'izdi. Men 6 oyda olishim kerak, 3 oyda olishim kerak, ayol. Mayli, tushuntiramiz. Lekin mazaq qilib o'qiyman degan ochiq. IELTS mazaq qilib o'qiyman, mazaq qilib shunda ko'rib chiqaman degan odam uchun qancha o'qisa kam. Til nafaqat ingliz tili. Bu narsani qancha o'qisangiz kam. Ketaveradi, ketaveradi. O'qing shu narsani. Ochib tashlang yangi dunyolarni, oching ingliz tilida. Sizniki hammasi. Vaqtingiz bormi? To'xtatmang o'zingizni. O'zingizni o'zingiz limit qo'ymang. Sizlarning filiallaringiz mavjudmi? Ha, albatta, bizda Toshkent bo'yicha bizani 5 ta filialimiz mavjud. Tumanlari orqali men sizga aytishim mumkin bo'ladi. Ya'ni internetdan ham o'zida agar target deb qidirsangiz, Google o'zidan ham bizda target Toshkentni o'zida yozsangiz, demak, filiallari shu geolokatsiyasi bilan sizga o'shani ko'rsatib beradi yoki oddiygina bizani adminlarimiz bilan bog'lanadigan bo'lsangiz, ular sizga hamma narsani baxtli tushuntirib berishadi hammasini. Xo'p, 6 yarim olish uchun 3 oy tayyorlansa yetadimi? Siz agar qaysi uravindaligingizni menga aytmadingiz, mahfuza. Agar pre-intermediate bo'ladigan bo'lsangiz, 6 yarim olish uchun 3 oy tayyorlansa yetadimi? Pre-intermediate, kuchli pre-intermediate, intermediate darajasida bo'lsangiz yoki upper intermediate darajasida bo'lsangiz, bemalol olsangiz bo'ladi, xudo xolasa. IELTSda qaysi pronunciationda gapirish or American, English or American? Xo'p, bu pronunciation deyilmaydi-yu, pronunciation bu to'g'ri talaffuz deyiladi, bu aksent degan gapingiz bo'ladi. Parizoda sizni savolingizga javob bo'ladigan bo'lsa, bundan farqi yo'q. Xohlaganingizda. Umuman bu narsani farqi yo'q, chunki bu International English Testing System. Xo'p, menda yangi so'zlarni yodlash muammo. Kunlik so'zlarni yodlang. Kunlik 5 ta so'zni yodlang. Ertasi kuni o'sha so'zlarni nima ma'noda ekanligini yod. Mana bugun 5 ta so'z yodladingiz, ertaga turib o'sha 5 ta so'zlarni siz nima qilasiz? Nima ma'noda? Ingliz tilida qanaqa definition borligini yozing. Undan keyingi kunda yana 5 ta so'zni boshlang. Har bittasini mana shunaqa sikl davom etishingiz kerak bo'ladi. IELTS olish uchun qaysi darajada bo'lish kerak? Endi elementarydan ham boshlayman desiz, elementarydan avval sizga o'rgatiladi, elementary tilida tushuntirib beriladi va undan keyin o'tib ketiladi. Darajani asosiy maqsadi sizda o'sha ketma-ketlikni oshirib borish, ideyalaringizni oshirib borish, sizni dunyo qarashingizni oshirib borish, ingliz tilidagi dunyo qarashingizni oshirib borish va so'z boyligingizni oshirib borishdan maqsad. O'shaning uchun ular belgilab qo'yilgan levellar, uravinlar bilan belgilab qo'yilgan. Xo'p, necha yoshdan IELTS topshirishni maslahat berasiz? IELTS baribir xohlasangiz, xohlamasangiz 16 yoshdan boshlanadi. Pasport olishingiz bilan siz IELTS topshirishingiz mumkin bo'ladi. O'qishni 15 yoshdan boshlashdim. Farzandlaringiz bo'ladigan bo'lsa, 15 yoshdan boshlashdim. O'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, 16 yoshdan yuqori bo'lsa yoshingiz, bemalol ertadan boshlang. Bugun kech bo'ldi ozgina, ertadan boshlang yoki bugundan boshlasangiz ham bo'ladi. Qaysi skilldan boshlagan ma'qul? Xo'p, asosan odamlar endi mana fikrim bo'yicha avval reading bilan listeningda biza fikrimizni yaqqol ko'rsatib olishimiz kerak bo'ladi. Bir paytda o'zida biza readingdan informatsiya qabul qilib, vocabularyni oshirishimiz kerak bo'ladi. Readingdan informatsiyani qabul qilamiz, vocabularyni oshiramiz. Listeningdan o'sha narsani eshitamiz, vocabularyni oshiramiz. Keyin writingga o'tamiz, writingda o'shanda vocabularyda qiynalmaydi. Chunki writingda asosan biza ko'proq holatlarda sinonimlar bilan ishlaymiz. O'shaning uchun sinonim paytida sizda nima kerak bo'ladi? So'z boyligi kerak bo'ladi. Xo'p, onlayn repetitor o'tmaysizmi deb bizda yozilgan ekan. Bizda adminlarimiz bilan bog'lansangiz, adminlarimiz hammasini sizga batafsil tushuntirib berishadi. O'sha narxidan tortib hammasini sizga ko'rsatib
berishadi. O'zining maqsadingiz nima bo'lgan IELTS olishdan? Mani o'zimning asosiy maqsadim o'qishni o'sha borganimdan keyin bizani grant asosida kirganimizdan keyin bizani fakultetlarga qo'yishgan. Fakultetlardan keyin o'sha o'quvchilarni komandalarga qo'yishgan. O'sha premium komandaga tushishim uchun men keyin harakat qilganman o'sha narsani. Endi o'qishimni tugatganimdan keyin ular bizga sertifikat berilgan. Ishimda chunki o'sha payt bir paytda o'zi bizga ish bilan ham ta'minlashgan. Turizm bo'lgani uchun biz Abu Dhabi shahridagi, ya'ni o'sha Birlashgan Arab Amirliklariga Abu Dhabi shahridagi Ferrari degan park bor. Ferrari World Abu Dhabi degan bitta park bor. O'sha yerda biz eng zo'r, ya'ni chet eldagi mehmonlardan chet eldan mehmonlar kelganda, ya'ni o'sha parkni tanishtirib beruvchisi gid deyiladi. O'sha tur gid, ya'ni park ichida bo'ladi. Ya'ni mandagi, men o'sha VIP larda dunyodagi mana asosan dunyoning vitse-prezidentlari kelishadi, ministrlar kelishadi, masalan, turizm ministrlari kelishadi. O'shalarni men aynan men shu joyda bo'lib aniq qilishga sazovor bo'lganman. Chunki bizda til bilganimiz ham rus tilida bo'lgan, menda ham ingliz tilida bo'lganmiz, hamda menda ozgina bo'lsa ham fors tilida ham bizda menda shu gapirishga aniq ham yetgan. Tilimda shu vazmojnost bo'lgan menda. Xo'p, IELTS olishimdan maqsadim shu bo'lgan mana. Eng zo'r uruvinga yetish u yoqdagi o'sha yerda ham ishda ham o'qishda eng zo'r uruvinga yetish. IELTS balini yana baland ball olganimdan keyin menga yana ham balandroq pozitsiya berishgan, ya'ni meni lavozimimni oshirishdi o'sha narsada. Chunki yosh bo'lsangiz, yoki lavozim oshishi sal mushkulroq holat hisoblanadi. Xo'p, aslida qaysi bo'limdan boshlab tezroq tayyorlanish mumkin? Shu bo'yicha aytganimdek, sifr umuman boshqa emas. Sifr umuman boshqa hisoblanadi, bundoq qarasangiz. Da. My question for you is important using native fillers. My question for you is it important using native fillers while talking speaking test? Native fillers, so it depends, because there is nothing, there is native there, because you are able to speak even in an American accent, even though in a British accent, even if it's Australian, if it's a Canadian accent, up to you. So you are mostly welcome to speak in any other languages, but regarding the fillers, you're mostly welcome, no problem with that. Xo'p, writing tartibini tushuntirib bering. Oddiy misolda. Writing tartibi bu O'zbekiston insholarida ancha farq qiladi. Writing academic writing bo'ladigan bo'lsa, ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni birinchisi sizga illustratsiya beriladi. Illustratsiya degani rasm bilan bog'liq bo'lgan va o'sha rasmdan bog'liq bo'lgan ichida unda informatsiya bo'ladi. Ya'ni ma'lumotni siz chiroyli qilib yoritib berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni undan o'zingiz fikringiz kerak emas aytdi. Ikkinchisida bo'ladigan bo'lsa, demak 250 ta so'zdan oshadigan siz bitta esse yozib berishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi. Juda ham bunda endi asosiy fikr ideya ko'proq bo'lishi kerak, vokabulary ko'proq bo'lishi kerak, sinonimlarni yaxshi biladigan bo'lishingiz kerak va oson so'zlar bor, o'zining ingliz tilida oson so'zlar bor. Ingliz oson so'zlardan qochishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Shahzod aka, aytsak qancha tayyorlansa kerak? To'g'riroq, qancha tayyorlanishim lozim? Eng kamida tayyorlaning. Iloji bo'lsa, hech topshirib ko'rmagan bo'lsangiz, 6 oycha tayyorlaning va undan ko'p vaqtingiz bo'lsa, tayyorlaning. Bu siz uchun plus. Vaqtingiz muammo bo'lmasa, limit bo'lmasa vaqtingizni tayyorlanishni boshlang. Hech qachon yutqizmaysiz. Hech qachon yutqizmaysiz degan narsani men aytibman. Aniq aytaman. Xo'p, menda reading bilan writingda muammolarim bor, chunki o'qilishi va yozilishi farq qiladi. Qanday maslahat berasiz? Xo'p, imitatsiyani siz bugundan Marjon aka, siz mana shu narsani boshlang, o'qishni boshlang. Kunlik o'qishcha, kunlik o'qishcha. Endi men sizga boshqa maslahatni beraman. Boshqalarimiz uchun ham shu narsa bor. O'qiganingizdan keyin, keling, shu narsani o'qib bo'ldingizmi? O'qib bo'lganingizdan keyin ham xo'p, o'qib bo'lganingizdan keyin, ya'ni o'sha artikl o'qidingizmi? Artikl o'qiganingizdan keyin o'shanga o'zingiz fikringizni bildiring. O'sha fikringizni bildirganingizdan keyin ingliz tilida kim atrofingizda bor? Sizdan sal bo'lsa ham yaxshiroq biladigan odam. O'sha odam bilan o'tirib maslahatlashing. Nimaga men shu narsani yozdim? Nimaga men shu narsani qildim? Iloji bo'lsa shu narsani qilishga harakat qiling. Boshdan bel bog'lang, qiling shuni. Educational IELTS da o'qishim uchun darajam qanday? B1, B2 ni maslahat bering. Oldindan
Xo'p, Shahnoza, siz bu yerda aytibsiz, o'qishim uchun darajam qanday? B1, B2mi? Maslahat bering. Educational IELTS da. Buni faqatgina biz tekshirib qila olamiz, adashmasam. Agar men sizni savolingiz to'g'ri tushungan bo'lsam, maslahat bering deb o'qishim uchun. Endi qancha yuqori bo'lsa o'qishingiz uchun bu narsa har doim plus bo'ladi. Shahnoza, sizda qancha baland yursangiz, o'shancha yaxshi. Sifr bilan IELTS nima farqi bor? Boya men bu narsaga adashmasam berdim. Bir yildan beri ingliz tilini o'qiyman, lekin sezilarli natija ololmayapman. Xo'p, Obek, shu narsada iloji bo'lsa, endi sal bo'lsa ham mehr qo'shing. Bir tomchi bo'lsa ham shu narsaga mehr qo'shing. Bir yildan beri ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, balkim nimadirdadir bir muammo bo'layotgandir. O'sha muammoni balkim yo'qotish kerak edi o'sha muammoni. Balkim nimadirni alishtirish kerak, balki atmosferani alishtirish kerakdir. Demak, shu narsani ustida bir o'ylab ko'ring. Xatolarni ustidan xato qidirishga harakat qilib ko'ring. Qani xatolar agar topilib qolsa, topilgan taqdirda ularni o'zgartiring. Mutlaqo yo'qotib yuborish kerak bu narsalarni. Ko'pchilikda bu narsa xato bo'ladi, xatolik bor. Xatoliklarni faqatgina biz o'zimiz bilan o'zimiz bo'lganimizda xatoliklarni topa olamiz. Xo'p. Buknomi kitobi haqida fikringiz. O'sha Buknomi degan ko'pchilik mana shu narsani bizga ham savol berishdi. Buknomi ham qanaqadir bir odam tomonidan, qanaqadir bir organizatsiya, qanaqadir bir maqsad, baribir finansiy maqsad bo'ladi bunda. O'shanda ular qanaqadir bir fikr orqali qilishgan-da. Bu narsani ular maqsad orqali fikrdim. Maqsad orqali qilishgan. Ular ham endi o'sha farzandim uchundir, anaqa qilish uchundir. Lekin meni o'zimni lichniy fikrimdan kelib chiqa qolayman, boshqalarni nomidan gapirishga haddim sig'maydi bu narsani. Bu narsani qilish uchun Buknomidan men foydalanmagan bo'lardim. Chunki bu xuddi self studyga o'xshagan narsa, faqatgina eshitish orqali. Yo'q, bu baribir aytaman-ku, bu sizga skill bo'la olmaydi. Bunda siz undan ko'ra siz uyga Wi-Fi ulab yoki Wi-Fi'ingiz bo'lsa, telefon orqali anaqangiz bo'lsa, undan ko'ra YouTube'da o'tirib video ko'rganingiz yaxshiroq. Bunda limit bor baribir. Buknomida limit bor. Bu YouTube o'zi bu okean informatsiya. Xo'p. Aktiv lug'atlarni Sherzod Jalilov. Xo'p, okay, o'sha aktiv lug'atlarni kanalingizga tashlang iloji bo'lsa. Buni kanalimizni biz kanalga tashlaymiz ham. Lekin uni aktiv qilish u sizning qo'lingizda bo'ladi. Ya'ni biz informatsiya sizga material beramiz va uni ya'ni siz uni aktiv qilishingiz u sizning qo'lingizda bo'ladi, Sherzodjon. Shundan siz tushuning. Aytayotgan kurslaringiz pullimi? Albatta. Demak, biz o'sha webinarlarimiz orqali biz tushuntirib beramiz asosiy holatlarni. Haqiqiy IELTS'ga men kerak menga IELTS. Men o'rganishim kerak deganda, demak, o'sha kurslarimizni keyin o'sha admin qizlarimiz orqali sizga taklif qilishadi. Xo'p, men uzr adashmasam o'chirib qo'yishdi shakli ha. Xo'p, agar darajangiz Shahnoza bu yerda yozib bilan uzr, men bitta bo'lgan texnik nosozliklar uchun adashmasam bu texnik nosozliklar bartaraf etildi. Xo'p, IELTS bilan Academic General ikkalasi ham, faqat uni maqsadi boshqa. Misol uchun General asosan Kanada uchun, juda ham shu dunyo bo'yicha 20% odam faqatgina topshiradi. 80% esa Academic IELTS topshiradi bu narsada. Qiyinchilik darajasi writingda ularda birinchi qismida letter yoziladi, informal, semi-formal yoki formal letter yoziladi, javob xat yozishingiz kerak bo'ladi. Va readingda u yerda 5 ta yoki 6 ta short text, ya'ni kalta-kalta kichkina tekstda bo'ladi. Demak, o'shandan farq qiladi. Agar bilim darajangiz 0 bo'ladigan bo'lsa, bizda o'sha shadowing sistemasi orqali siz avval sizga speaking qismini ko'rsatib beramiz, speaking qismini sizda oshirib beramiz Shahnoza va undan keyin va sizni keyin biz IELTS'ga shu kichkina tez grammatikani o'rgatib, shu kerakli grammatikani o'rgatib, sizni keyin IELTS'ga Xudo xohlasa qabul qilamiz. Xo'p, al-Asam bir tinga qimmat kitob bu. Yo, endi o'zingizning fikringizni berdingiz, men sizning fikringizga qarshi chiqa olmayman, chunki har bitta odam o'zining fikri o'zi uchun hisoblanadi. Endi mana o'zimni fikrimni keltirib berdim. Buni ush prezentatsiyani xo'p bu yon yozibdilar, bu adminlarimiz tomonidan qilinadigan, moderatorlarimiz tomonidan qilinadigan ish bu. Xo'p,
o'rganishda kinolarning ahamiyati qanday? O'sha men boya aytganimdek, o'sha shadowing sistemasidagi yana bitta o'sha yo'li, o'sha kichkina kichkina fragmentlarni trailer qilib, kichkina kichkina fragmentlarni olib, eshitib, o'shandagi so'zni gapirayotgan so'zlarni ilishingiz sizga ham vocabulary, ham imitation, iloji bo'lsa o'shani qaytarishga harakat qiling, ham pronunciationni sizga ko'rsatib beradi. Qanday darajada bo'lishimiz kerak? IELTS kursingizga borish uchun qanday darajada bo'lsa bizda intermediate darajada bo'lishingiz kerak bo'ladi. Munavvar Ali Aminova. I have difficulties. So I would say they are difficult. They're just difficulties. So I'm quite sure that you will be able to make them as zero. You will have no difficulties in the future. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kun tartibi qanday tuzib olish kerak? Buning qanchalik ahamiyati bor? O'sha kun tartibini ahamiyati bu siz uchun, ya'ni siz bo'sh vaqtingizda qilishingiz kerak emas, buning uchun siz o'sha vaqt ajratishingiz kerak. Iloji bo'lsa endi ertalab. Men uchun juda ham oddiy qulay vaqt bu ertalab hisoblanadi. Ertalabda iloji bo'lsa siz o'sha narsalarni endi hozir qaytib pandemiya davri bo'lib turibdi. Iloji yo'q bo'lganingizdan keyin endi ertalab bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. Ishli odamlarimiz uchun esa bu narsa balkim ishdan keyindir, lekin bir vaqtni o'zingiz uchun belgilab oling, iltimos. Mostly headings. So how can I improve? So it's better for you to find out first of all once you read the text. So try Durdana. So that's something individual for you. So once you read an article, we're somewhere else. It doesn't matter if it's a BBC News application, it doesn't matter somewhere else. And then try to first read the article and afterwards try to figure out and then find out the general meaning and make a heading for itself, first of all, and then compare with the original one. And then you should see the difference. If you are quite far, so that means you have to work on still. Once you get closer, so that means that's your goal. As simple as that. Xo'p, javob uchun rahmat azizlarga. Darslaringizda qatnashmoq qanday qatnashsam bo'ladi? Xo'p, Otabekjon, sizga admin qizlarimiz bog'lanishadi. Va o'sha target kanalimiz, o'sha webinar degan o'sha kanalimiz bor, o'sha kanalimizda ham o'sha admin qizlarimiz bor, ular sizga o'zligi bog'lanishadi yoki ularga yozib yuborsangiz, yoki telefon qilsangiz, ular sizga bog'lanishadi. Skript yaxshimi? Skript boshida sizga yaxshi, undan keyingi o'zi skript o'zingiz yo'qotib borasiz. Jahongirjon. Xo'p. Bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Xo'p, Muhiddin Mohinur. Javob uchun rahmat. Va alaykum assalom Mohinur. Siz bilan o'sha aytganimizdek shu admin qizlarimiz ham shu gruppamizda ham bog'lansa bo'ladi, admin qizlarimiz ham bog'lanib berishadi. Siz IELTS'dan qanchadan tayyorlaysiz? Qanchadan? Narxlari haqida hali beri anaq emas, narxlarini asosan admin qizlarimiz bilishadi. Booknomi bilan ingliz tilini 100% o'rgansa bo'ladi. 100% hech kim o'z tilini bilmaydi. Hattoki o'zbek tilini bizi 100% bilmaymiz. Endi 100% emasmi o'sha booknomi haqida gapirmadim, men tilni 100%ligi haqida men gapirmoqchiman. Fluency uchun hech kim fluent gapira olmaydi. IELTS'dan 9 ball olgan taqdirda ham o'sha kunga bir muayyan bir topik uchun 9 ball berishadi sizga. Ya'ni bundan yuqorisi emas. Shuning uchun e'tibor bering shu narsaga. Xo'p, assalomu alaykum. Oxford universitetiga IELTS kerakmi? Kerak bo'lsa necha ball olish kerak? Oxford universitetini adashmasam, ularniki writing o'zidan 7.5 ball edi, agar adashmayotgan bo'lsam. Endi Oxford universitetini siz bakalavrgami, qaysi programmasiga, qaysi maktabiga, yon maktablari bor, ichida maktablari bor, shu maktablarga e'tibor bering. Magicdan kirishibdi. Rahmat. Mening yoshim 15 da, tajribam 0 darajada. Hozirdan o'qishni boshlasam bo'ladimi? IELTS o'qishni oldindan rahmat. Bo'ladi, Shahzoda, boshlang. Bizning darslarimiz hozircha onlayn. Va kelajakda xudo xolisa ham onlayn ham offline darslarimizni olib boramiz. Chunki ko'pchilik o'quvchilarimiz viloyatdan kelib, bu yerda mana uyda juda ham qiyinchiliklarga duch kelishadi, uy topib, u qanaqada qarindosh uyda turishadi, yo'q, unaqa narsa emas, biz onlayn faqatgina sizda muayyan stabilni internet degan narsa bor, ya'ni
tekst internet bo'ladigan bo'lsa, undan hech qanaqa xudo xolasa qiyinchilik bo'lmaydi. Writing uchun qanaqa kitobdan foydalansa bo'ladi. Writing uchun men sizga aytganimdek, shu Cambridge kitoblaridan foydalaning, original kitoblardan foydalaning. Self study qilish uchun materiallarni aniq aytib bersangiz, self study qilish uchun materialni Cambridge'dan kiring, Cambridge'dan любой materialni oling. Любойini olsangiz bo'ladi. Menda IELTS yo'q, lekin O'zbekistonda xalqaro universitetga o'qishga kirdim. Taxmin urib, lekin dars inglizcha bo'lar ekan, o'qituvchilar ham chet eldan ekan. Xo'p, Sherzodbek Jalilov. Xo'p. Lekin da aha. Xo'p, siz bitta savol qanaqa berdingiz? Xo'p, bitta muammolaringiz bo'layotgan bo'lsa, sizni endi o'sha til bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni o'sha shadowing sistemasiga agar siz qatnashadigan bo'lsangiz, endi sizga hozir agar menga IELTS kerakman, kerak emas deydigan bo'lsangiz, faqatgina o'sha faqat speakingga qo'yilgan speaking bilan shu fokus qo'yilgan anaqalarimizga kurslarda qatnashsangiz bo'ladi. Al assalom. Bu bo'ydi. Rahmat kommentariyingiz uchun. Al assalom. O'z fikrlaringizni bildirganingiz uchun rahmat. Xo'p, tayyorlanmasdan IELTS sertifikatini olsam bo'ladimi? Bilimim sinab, 3-kursman. Albatta bo'ladi, albatta bo'ladi. Bu narsani iloji bo'lsa, endi bo'ladi, faqatgina o'sha 1,800,000 dan hozir oshib ozgina anaqa qilgan, 1,800,000 dan oshib qolgan. Lekin iloji bo'lsa, buni ozgina bo'lsa ham o'qib, tushunib, nimaligini sal mag'ziga kirib, keyin topshirsangizgina o'sha pulis isrof bo'lmaydi. Fast speaking exam davomida ballimizni tushib ketishiga olib kelmaydimi? Speaking vaqtida davomida sekin gapirishga qiynalyapman. Lekin sekin gapirsa opinionimni yetkazib bera olmayapman. Nima maslahat berasiz? Xo'p, Hosilbek, speaking paytda yo'q, yo'q, chunki har bitta odam siz bu o'zingizning tabiatingizga bog'liq bo'ladi. Bu odam o'zini tabiatiga bog'liq. Hech qanaqadir nima desam ekan, o'zingizni majburlab bu bilan qilish kerak emas. Misol uchun, men o'zim ham sal tezroq gapiradigan odamman. Sekin gapiraman. Sekin gapiraman. Tezroq gapiradigan odamman. O'shaning uchun ham odamlar ham tabiatingizdan kelib chiqqan holda hech qanaqa balli tushib ketishi bu yo'q, bo'lmamaganga. Bunaqa narsalarga ishonmang, iltimos. Mock test bilan IELTS farqi nimada? Mock testda sizni birinchidan 1,800,000 to'lamaysiz. Ikkinchidan sizga sertifikat berilmaydi. Uchinchidan mock test bilan ball farqi o'rtacha hisobda 0.5 dan 1 gacha bo'ladi. Ya'ni 1 ball yoki 0.5 ball eng kamida IELTS haqiqiy IELTS testdan farq qiladi. Va speakingni sizda native olmaydi. Native examinator sizdan speaking olmaydi. Filmlarda biz bilmaymiz, slang words bo'lishi mumkin va filmlarni ssenariysi professional scriptor tomonidan yoziladi va tushunish qiyin bo'ladi. Shu videolar tavsiya qila olasizmi? Men sizga o'sha Harry Potter dedim, Lord of Rings dedim va bekorga Venom man sizga aytmadim. Chunki ularda aynan bir qismi uchun keyin multfilmlarni aytdim, multfilmlarda slang word bo'lmaydi. Harry Potter ham shu yoshlar uchun ishlangan bo'lgani uchun slang wordlarni ishlatishmaydi. Slang wordlarni u yerda ishlatadigan bo'lsa, asosan slang wordlarni ular yoki idioma ko'rinishda ishlatadi yoki ular qo'shtirnoqchida olib ishlatadi. O'shaning uchun siz bemalol bu narsani ko'rsangiz bo'ladi. Endi oson videolar bo'ladigan bo'lsa, oson videolar real hayotdan ozgina uzoqroq bo'ladi. Kinolarda bo'lsa, itda o'sha ssenariy yoki real holatlarga nisbatan qilinadi. Ya'ni odamlar uni o'ynaydi. Odamlarni siz ko'ra olasiz. U odamlarni o'zini xarakteri orqali ular ko'rsatib beradi. Chunki rol o'ynagan aktyor ham o'zini 100% o'zgartira olmaydi. Qanchadir holatlarga baribir o'sha o'zini personajni xarakteriga kirib olgan taqdirda ham baribir o'zinikidan ozgina bo'lsa ham berib turadi. O'z intonatsiyasi bo'ladi, imitatsiyasi bo'ladi o'sha narsa. O'shunda ham, demak, ular video, kichkina videolarni tavsiya qilmagan bo'lardim. Men tavsiyam shu. Sertifikat onlayn topshirish bilan kompyuterda topshirishni sizlar farqiga adashmasam borgandirsizlar. O'sha CD IELTS bilan IELTS indikator degan narsa, IELTS indikator o'zi indication degan so'zdan olingan, xuddi onlayn mock testga o'xshaydi. Ular endi sertifikat beradi deb anaqa qilishdi, endi sertifikat ko'rsatadi, ular balli berishadi, lekin
ko'pchilik joylarda bu narsa ofitsialni hisoblanmayapti. Chunki uni o'rnidan boshqa odam ishlab beryapti deb aytishdi. O'zbekistonda bo'lib turganda, ya'ni o'sha British Council'da ham da IDP da ham ular CD IELTS, ya'ni computer based IELTS yoki computer delivered IELTS deyiladi. Ya'ni siz O'zbekiston o'zida kompyuterlar qo'yilgan bo'ladi. Siz borib o'sha kompyuterlarda topshirib kelasiz. O'sha narsani ular computer delivered IELTS deyishadi. O'shanda borgandan keyin sertifikat onlayn topshirsak bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol topshiraman desiz, bu narsa bo'ladi. Elementary'ni Mohidil yana bir marta bizga savol beribdilar. Elementary'ni mukammal tugatgan bo'lsam necha ball ola olaman? Siz hali IELTS strategiyasini bilmaganingiz uchun sizga yana ozgina vaqt kerak bo'ladi. Siz uni necha yoshdan bo'lsa, yana o'sha boy aytganimdek, pasport olishingiz bilan topshirsangiz bo'ladi. Xo'p. IELTS 5 darajadan boshlab 4 oy davomida tayyorlansa maksimal holda 6.5 olsangiz bo'ladi. 7 ga sal ko'proq mehnat qilish kerak bo'ladi. Xo'p, hamma skillslar uchun eng kerakli materiallarni ikkitadan tavsiya qiling, iltimos. Hamma skillslar uchun eng kerakli material. Shu men sizga boy aytaman, shu eng kerakli materiallarimiz men sizga aytotganim, Cambridge'da hammasi bor. Hamma narsa Cambridge'da tayyor. Men nemis tili bo'yicha bitirganman magistratura, ingliz tilida chet mamlakatlarda IELTS o'qib kira olamanmi? Oldindan rahmat. Konechno bo'ladi, nima bo'lmasa ekan. Nemis tilini bilsangiz, ingliz tilini o'zi qaysidir qismini bilgan bo'lasiz. So'zlar bir-biriga o'xshash bo'ladi. So'zlarning ma'nosi, ko'rinishi bir-biriga o'xshash bo'ladi. Grammatik holatlardan farq qilsang ham, lekin hammasi topshirsangiz bo'ladi, nimaga bo'lmaydi? O'qing, bu sizga yangi dunyoni ochib beradi. Nergizdi bizga kelibdilar. Oldindan rahmat, sizga ham rahmat. Rahmat motivation uchun. Sizlarni qanaqadir plusimiz anaqamiz yetgan bo'lsa, demak, biz xursandmiz. Xo'p, darslarimiz boshlanish haqida administratorlarimiz sizga juda ham anaqa qilishadi. Xorazm viloyati Qonqo tumani adashmasam siz bunga bizni o'z adresingizni yozib yuboribsiz. Endi bu vocabulary uchun qaysi vocabularyni siz anaqa bilib olishingiz kerak. Omonov Timur bizda deb yozibdilar. Vocabulary uchun qanaqa kitoblarni tavsiya qilasiz? Vocabulary uchun iloji bo'lsa, o'sha endi bu IELTS o'qishingiz yoki vocabularyni o'zini o'qishingiz. Essential 4000 degan kitob bor. Essential 4000 degan kitob, uni qismlari bor. Qismlarini boshlasangiz bo'ladi. Bu oddiy ingliz tili uchun, general English uchun. IELTS uchun bo'lsa, endi aytganimdek, boya o'sha Cambridge, chunki original narsani ishlatishga intilinglar, iltimos. Podkastlarni qatdan eshitsangiz bo'ladi. Xo'p, podkastlarni MyTuner Radio degan bitta anaqa bor. MyTuner Radio. MyTuner Radio degani bor. O'shanga kirib bemalol podkastlarni ishlatsangiz bo'ladi. Rasulbek Otamurodov sizga tashladim. TED Talks'dan eshitsangiz juda ham odam outlook'ini oshiradi. Chunki o'zim TED Talks eshitib, meditsina haqida juda ham ko'p narsani o'rgandim. Chunki azgina bo'lsa meditsinaga qiziqaman. Meditsinadan juda ham ko'p narsalarni aniq qildim. Xo'p, mana adminlarimiz nomer tashab qo'yishdi. Mana 99 495 7555 raqamiga telefon qilib joy bron qilishingiz kerak. Ha, aytgancha joy bron qilib qo'yishingiz kerak, iltimos. Vaqtini kechga ko'chirsak bo'ladimi yo sizlarning vaqtlaringiz to'g'ri kelmaydi? Javob uchun rahmat. Webinarimizni vaqtini endi kechga emasu, buni xudo xolisa onlayn varianti YouTube'da chiqadi. Qanday qilib kunlik progress qilamiz? Kunlik progress deganim o'sha men sizga aytayotganim, har bitta skill uchun vaqt ajrating, o'qish uchun artikel, ya'ni o'sha statiya o'qish uchun, maqolalarni ingliz tilida o'qish uchun bir kunda keling, ikkita maqola o'qing, uchta maqola o'qing, lekin aynan o'sha bir vaqt uchun o'qing. Kuningizni tartibga soling o'sha narsa. Ya'ni o'shanda kunlik progress bo'ladi. Eshitish uchun siz bir kunda ikkita podkast eshiting. Bitta podkast 12 minut, 15 minutgacha bo'ladi. Ikkita podkast yarim soat bo'ladi. Speakingda qaysidir imitatsiyani qiling. Qaysidir o'sha personajga gapirganini qiling. Yoki bir tanish odam, o'rtog'ingiz bilan o'sha narsani qiling. Gaplashib ko'ring. 10 minut gaplashinglar bir-biringizdan. Bugungi mavzuyimiz keling traveling bo'lsin. O'rtog'ingiz bilan gaplashing. New words from American and British vocabulary, and so I'm confusing American British words and I'm speaking. What should I do while correctly and fluently? Thanks to answer.
Irzakulova Rayhan. So, Rayhan, please do not be confused. Everything is all right. Bo'ldi mana. Qaytdim, men qaytdim, men qaytdim. Xo'p. Buknomi haqida men boy fikrlarimni berdim. Mening fikrlarim ozgina u to'g'ri kelmaydi. Intermediate darajasida 6.5 yil uchun necha oy kerak bo'ladi? Intermediate'dan to'ra shug'ullansangiz ham bo'ladi, 5 yil shug'ullansangiz ham bo'ladi, 6 yil shug'ullansangiz ham bo'ladi. To'ra shug'ullansangiz sal o'zingiz uchun sal kamroq bo'ladi. Uni oshirish uchun, demak, bunda iloji bo'lsa 6 oymi? 4 oydan 6 oygacha bemalol ishlatsangiz, xudo xolisa yetib olasiz. Faqatgina haqiqiy intermediate bo'lishingiz kerak. Yaqinda qo'shildim. Balis necha ustoz? Biz 8 olganmiz. Boshlab necha IELTS 7 olsa bo'ladi? Necha oyda IELTS 7 olsa bo'ladi degan narsani siz mana so'rayapsiz. Xo'p, 0 dan 7 olish uchun yo'q-yo'q bilan 1 yil vaqt kerak. Mening fikrim bo'yicha. Xo'p, grammardan ko'p xato o'qmaslik uchun avval siz o'sha fikringizni birinchi yozing. Bitta odamga gapirganda grammardan o'sha fikringizni berayotganingizni avval uni yozib oling. Fikringizni gapirdingizmi? Uni yozib oling. Grammatik to'g'rilang. Yana boshqatdan gapiring. Harakat qiling. Faqat xato qilishdan iltimos qo'rqmang. Omon va Shahnoza. Boshqalarga ham shu narsa taalluqli. Iltimos, xato qilishdan qo'rqmanglar. Iltimos sizlardan. Xato qilishdan qo'rqmanglar. Xato qilsanglar hech kim sizning ustingizdan kulmaydi. Xo'p, kimdir bo'ldi, xo'p, demak, bunaqalarni yozmaymiz. Спасибо за мотивацию, за хорошие советы. Всего вам доброго. Ekzem davomida balingizni tushib ketishiga olib kelmaydimi? Yo'q, boya masalan, adashmasam savolingizga javob berdim. Online kursimiz albatta bor. Dilafruz Uchinazarova. Bor, bor, online kursimiz bor. To'g'ri programmalarni qaysilar aniq keltirib bering. EDX degan programma Harvardniki, EDX X bo'ladi, Harvard programmasi bor. Xo'p, MyTuner Radio uni yozib yubordim men. Chatda bor bu narsa. Shuna bog'lan onlayn o'qisam IELTS bo'ladi. Xo'p, Gulshoda, mana darslarimizda asosan o'sha kungi materiallar uchun sizga beriladi. Bu materiallarni endi iloji bo'lsa o'sha narsaga bel bog'ladingizmi, harakat qiling. Bir kunlik sizga uyga beriladigan materiallarimiz sizga 2 soatdan oshmaydi. Undan tashqari beriladigan maslahatlarimiz sizni qolgan kuningizni qolgan qismini oladi. Shuni biling. Demak, Gulshoda, iloji bo'lsa siz maqsad qildingizmi, o'sha IELTS balini xudo xolasa olmoqchimisiz, o'sha oladigan niyat bo'ladigan bo'lsa iloji bo'lsa bir ikkita ishlaringizdan foroq bo'ling. Ya'ni boshqa ishlaringizdan chetga surib turganingiz ma'qulroq bo'ladi. O'shandagina siz vaqtingiz ketganini isrof qilmagan bo'lasiz va unda sizda shu qanaqa desam, katta ball olishga, o'zingizga kerakli bo'lgan ball olishga xudo xolisa natijangizga ta'sir qiladi shu narsa. Xo'p, IELTS'ga 7.5 ball olishingiz sizga bakalavr kiramansiz, Farhod, 7.5 ball sizga yetadi. Angliyaga agar kiraman deydigan bo'lsangiz, Oxfordga, faqat uni qaysi maktabiga kirishni bilib olishingiz kerak, qaysi fakultetni ham bilib olishingiz kerak bo'ladi. Filiallaringiz mavjud. Uni adashmasam davlat bo'lsa sizga yetdi. Men bu fikringizga qo'shilaman, alassom, bu narsaga bu fikringizga qo'shilaman. Shadowing sistemini, shadowing sistemasini biz o'rgatamiz. Bizda bu onlayn kurslarimiz mavjud. Shadowing sistemasi o'zi bo'ladigan bo'lsa, hamda IELTS speaking darslarimizda bizda ham shadowing sistemasi ishlatiladi. Onlayn kursingiz bormi? Albatta bor. Talosh uchun, self-study uchun qaysi kitobni maslahat berasiz? Barchasi Cambridge. Hammasi birga IELTS shug'ullanamiz. Mayli, bemalol. Bo'yicha bergan tavsiyalaringiz uchun rahmat kattakon. Salomat bo'ling, yaxshiligi bo'lsin ilohim. Kursingiz boshlansa 15 yoshmi qatnashsam bo'ladimi? Bo'ladi, Shahzodaxon, bo'ladi.
Albatta bo'ladi, Jaloliddin Toshtemirov ma'no bilan aralash, uni to'g'irlab olsam bo'ladi. Albatta to'g'irlab olsangiz bo'ladi. Avval siz Levelizni birinchi bilib oling. Online testlar bor. Levelizni biladigan placement test deyiladi. Placement test orqali qilsangiz bo'ladi. Xo'p, qolgan hammasi bizda Xo'p, bu yil o'qishga topshirsam, ya'ni bu yil deganda endi adashmasam keyingi yil agar menga keyingi yilni mendan so'ramoqchi bo'lsalar 7-7.5 olishga ulguramanmi? Xudo xolasa ulgurasiz. Nimaga qolmadi? Bu yil endi agar keyingi yil bo'ladigan bo'lsa, mana shu yil bo'ladigan bo'lsa, endi shu yil bo'ladigan bo'lsa, o'sha IELTS topshira olmaysiz. Anaqa bo'lgan taqdirda ham topshira olmaysiz sertifikatingizni. Adashmasam bu bo'ldi o'sha. Xo'p, necha yoshdan qatnashsak bo'ladi? Kursimizda qatnashishdan iloji bo'lsa, kursimizda qatnashish iloji bo'lsa 15 yoshdan, 16 yoshdan boshlasa, 15 yoshdan boshlasangiz ham bo'ladi sizda vaqt bo'lsa. Xo'p, intermediate darajasidan boshlagan ma'qul. Pastda mana berishdi bizga. Xo'p, men 8 olishimda juda ham ko'p marta bo'lgan, shunday aytganimdagi mock imtihonlarni juda ham ko'p topshirganman, juda ham ko'p topshirganman. Bu narsa o'sha menda motivatsiyam, ichki motivatsiyamni uyg'otishdi va meni o'sha testga nisbatan qanaqa desam, qo'pol qilib aytganda duhi ko'tarishdi, hammada ham bo'ladi, qo'rquv yo'qotishdi menga yordam bo'lgan. Behruz, endi bilmadim sizda har kuni agar reading, listening, speaking hamda writing deb agar hali yozmabsiz, bu bir kunda juda ham ko'p bo'ladi. Buknoma haqida fikringiz, men boya buni keltirib berdim. Bo'ladi. Men bilan bog'lanish niyatida bo'lsangiz, faqatgina adminlarimiz orqali bog'lansangiz bo'ladi. O'rganish qiyin emasmi? Yo'q, hamma narsani qiyinchiligi bor, lekin baribir to'g'ri maqsad qilgan odam uchun bu narsa har doim faqatgina o'sha plusga, ya'ni pozitivga ishlaydi. Kimsiz o'zi? Ayo, iltimos, bunaqa bloksa bo'ladi. Bunaqalarni ko'rmaylik, iltimos. IELTS'dan 7 bal yuqori bal olish uchun bo'ladi, albatta bo'ladi. Alisa deb bizga o'quvchimiz bor ekanlar. Chazot aka, IELTS'ni o'zingiz o'rgatasiz. Albatta o'zim o'rgataman. O'zim. Xo'p, onlayn dars haqida ma'lumot berasizmi? Xo'p, ma'lumotimiz mana moderatorlarimiz pastda mana yozib qo'yishdi. Which writing books like course books do you recommend the best? The best ones, as I said earlier, so all authentic books are the best, which are from the Cambridge. So go for it and then find them out. Even if you have got any account in Telegram, you mostly find them there. Xo'p, Jamshid Ahmedjanovdan savol kelibdi. Xorijda magistraturani grant o'qish uchun IELTSdan necha ball talab etiladi? 8 ball IELTSiz bo'lsa talab et, bemalol o'tsangiz bo'ladi va unda siz 8 ball IELTSiz bu hali o'tdim degani emas. Ya'ni scholarship oldim degani emas, uni intervyu bo'ladi. Xo'p, masofaviy Zoom'da IELTS darslar o'tasizmi? Albatta, biz o'sha masofaviy Zoom'da darslarimizni o'sha IELTS darslarimizni o'shanda o'tamiz. O'z daraja bilan mukammal o'rganishim uchun yordam bera olasizmi? Webinardan juda kuchli motivatsiya oldim, rahmat. Sizga ham rahmat, Feruza, o'sha yaxshiliklaringizga ishoning, yaxshi kunlaringizda o'shalarni ishlating. Xo'p, grammatika darajasini oz bilaman. Demak, ozgina oshirishimiz kerak ekan. Unda biz nafaqat grammatikani yoniga biz o'shalarni shu grammatikani bildikmi? Bilganimizni ozgina gapirishni boshlaylik, so'zlashni boshlaylik. Va uni yoniga endi biz qo'shimcha qilib so'zlarni yangi so'zlarni yodlashni boshlashimiz kerak bo'ladi. Demak, men sizga Sherzod Jalilov maslahat berdim. Shadowing sistema siz uchun juda ham zo'r sistema hisoblanadi. Ya'ni kir bo'ldingiz o'qishga, maqsadingiz shu, lekin ingliz tilida siz endi ular bilan oldindan gaplashish uchun, yaqindan gaplashish uchun sizga shu narsa muhim bo'ladi. Xo'p, adminimiz haqida bo'ldi. Why we can't use both British and American? There is nothing that
that you may use British or you may not use American, there is nothing about it. There is nothing about an accent. The main thing is the pronunciation. The pronunciation is if you pronounce the word in a correct way, that's it. That's your band score. Juda yaxshi, lekin darajamni bilmayman. Umuman bilmayman, faqat grammatika o'qiganman. Qancha vaqt 6 plus olsam bo'ladi? Speaking, listening, writing dan umuman bilmayman. O'sha Islomiddin sizda o'sha grammatikangiz bo'ladigan bo'lsa juda ham yaxshi. Endi grammatika o'qiganman dedingiz, juda ham yaxshi. Endi qancha vaqtda 6 plus olsam bo'ladi? Sizga 6 plusni men biz shu 4 oylik programmamizda, 6 oylik programmamizda ishlatsangiz bo'ladi. Faqatgina endi siz shu ozgina shadowingda sal ko'proq iroda qilishingiz kerak bo'ladi. Sal bosib o'qishingiz kerak bo'ladi shu narsani. So, kuniga nechidan so'z yodlasam bo'ladi? Agar siz yodlayman desangiz, kuniga 5 tadan 10 tagacha so'z yodlang. Ertasi kuni o'sha so'zdan definitionini yozib, o'shani yodlashga harakat qiling. Men bilan Telegram orqali bog'lanish mumkin. Iltimos, nomerlaringizni qoldiring. Voy bu. Xo'p. Xo'p, speakingda juda qiynalaman. Shu men boya aytganimdek. Xo'p, gapira olishim mumkin. Qanday qilib gapira olishim mumkin? Osonroq. Grammatikani qo'llay olmayman umuman speakingda, daje gap tuzishda ham. Xo'p, bo'lmasa, endi men boya aytganimdek, atrofingizdan boshlang. Atrofingizdan gap tuzishni boshlang. Demak, so'z atrofingizdagi so'zlarni bilasizmi nimaligini? Biladigan bo'lsangiz, demak, so'zdan boshlashingiz kerak ekan. Xo'p, hozirda webinarga ozroq kech kirdim. Bu kurs qachondan boshlanadi? Qachondan boshlandi, qanday qashlasam bo'ladi? Demak, teparoq ozgina pastra moderatorlarimiz nomerlari bor, bu sizga. Oshirish uchun haqida maslahat bering. So'z boyligini atrofdan boshlash kerak, o'sha aytganimdek, siz harakat qiling so'z boyligini o'shandan boshlashga. Aktiv so'z boyligi, gapirish kerak uni. IELTS'ga tayyorlanish uchun qanday qilib yillik programmani ma'qul deb bilasiz? Yillik programmalar emas bizda oyga mo'ljallangan programmamiz, yillik programmalarimiz yo'q, chunki u programmalarimiz endi bizda xo'p. IELTS takror topshirsa bo'ladi, topshirsa bo'ladi, bemalol. Listening'dan eng foydali kitob yoki podkastni ayta olasizmi? TED Talks. TED Talks'dan zo'r yo'q. IELTS Energy degan radio bor, IELTS Energy da ham bemalol anaqsanglar bo'ladi. IELTS 0 dan boshlasam olishim uchun qancha vaqt tayyorlanishim kerak? 6 oy eng kamida tayyorlanishingiz kerak. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Self study qilsa bo'ladimi? Qanaqa maslahat bera olasiz? Speaking dan self study qiladigan bo'lsangiz, kunlik bitta topikni olib gapirasiz. Mana misol uchun onlayn dan bu narsalar bor. Onlayn materiallarni olib, savollariga javob yozishingiz kerak. Javob yozishingiz kerak va faqat ularni recording qilib, o'zingiz ertasi kuniga o'zingiz eshitib, uni analiz qilishingiz kerak bo'ladi. Men 11 yoshdaman, sizlarda o'qisam bo'ladimi? Albatta o'qisam bo'ladi, faqat hozircha IELTS sizga ozgina vaqtlilik qiladi. Tayyorlanib, sifrga imtihon topshirsangiz yuqori bo'ladimi? Sifr boshqa narsa. Sifr daryoning u yoq tomoni, IELTS daryoning bu yoq tomoni, to'g'risi. Jalol uchun rahmat, maslahat uchun rahmat, rahmat sizlarga ham, rahmat sizlarga ham. Rahmat. Xo'p, savolim shuki, sizning onlayn darslarni ham kutilgan natija erishish imkoni bormi? Hozircha xudoga shukr, onlayn natija darslarimizdan bo'ldi. Xudoga shukr bo'lib turibdi va natija xudo xolisi kelajakda ham bo'ladi. Rahmat, sizning savolim shuki, bundan bo'ldik, sizga ham rahmat. Men hozir 2-chi universitetimda o'qiyman. Bu yerda yozib turibdi, qaysi universitetga kirgansiz? Ha. Biz akademiyaga kirganmiz. Ferrari akademiyasiga kirganmiz. Bu faqat Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lgan. Keyingi webinar qachon bo'ladi? Xo'p, keyingi webinarimiz haqida biz kontentimiz tayyorlanishni boshladik. Yaqin kunlarda xudo xolisa mana shunaqa registratsiya orqali, mana shunaqa videolar orqali sizga ma'lumot beramiz. Bu aniq. Qanday qilib onlayn kursga qatnashsak bo'ladi? Mana sizga berishdi Feruza Raimnazarova. 5 ko'proq olsa chet elga o'qishga yo'llanma beradimi? Albatta beradi. 5 balldan yuqori bo'lish kerak. 5 ball sal pastlik qiladi. Pre-intermediate hamda 3 oyga 6.5 olib bilamanmi? Xo'p, pre-intermediate dan sal pastroq, yo, ozgina kamroq. Sizda eng kamida 4 oy vaqt kerak bo'ladi, Mahfuza yozgan ekanlar singlimiz bizga. Imtihon paytlari ko'pchilikda hayajon bo'ladi. Shu hayajonni qanday qilib yo'qotish mumkin? Iloji bo'lsa mock testni topshirishga harakat qiling. Uydagi yozib qo'yotgan praktika paytida
o'sha testlaringizni vaqtga qo'yib ishlashingiz kerak bo'ladi. Har bittasiga vaqtga amal qilgan holda ishlasangiz, pazosti. Xudo xolisa hammasi sizniki. Xo'p, listening haqida berilgan ekan. Xo'p. Rahmat. Xo'p. Ko'pchiligimizdan rahmat eshitdim. Demak, qolgan hozir yana 53 ta odamimiz qolishibdi. 52 ta. Hammangizga yana kattakon vaqtingizni shu ayamaganingiz uchun, qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun kattakon rahmat. Webinarimizga kirganingiz uchun qanaqadir bizdan xatolayotgan bo'lsa uzr so'raymiz. Qanaqadir bir sizni uyg'otadigan motivatsion qanaqadir gaplarimiz bo'lgan bo'lsa yoki haqiqatni bizga gapirib qo'ygan bo'lsak, demak, xudo xolisa bu sizga o'sha doim kelajagingiz uchun yaxshiligi ishlasin. Bizda o'qiysizmi, boshqada o'qiysizmi, kim qayerda o'qishingizdan qat'iy nazar, sizda bir qadam hozir qo'ydingizmi, shu webinarga kirib sizni mana kuzatdingizmi, demak, bu siz uchun bu tilladan oshiq bo'lgan qadam hisoblanadi. Bu qadamda hech qachon to'xtamang. Harakat qiling, faqat oldinga harakat qiling. Chunki iltimos, hozir shu narsa, shu bilimni hozir boshladinglarmi? Shu bilimni hozirdan boshladinglarmi? Shu narsani o'rganish hozirdan boshladinglarmi? Endi qo'yib yuboring. Iltimos sizdan. Men iltimos qilaman. Sizga misol uchun ko'chada bir-birimizni ko'rishib qolsangiz, siz bilan tanishishingiz mumkin, men sizdan emasligim mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biz birinchi marta bugun ko'rib turdimiz. Demak, ko'rib turganimizni ko'rmayman men sizga misol uchun. Lekin men sizdan iltimos qilamanki, qadrga yeting. Til juda ham qadrli narsa. Men o'zim tilni qadriga yetganim uchun, menga meni dindoshim bo'lgan odam uchun, mana mendagi juda ham yaxshi ko'radigan, tilni yaxshi ko'radigan odam bo'lgani uchun men maslahatimni beryapman, o'shaning uchun hech qachon to'xtamang. Demak, motivatsiya oling, hech qachon to'xtamang va atrofdagilaringizga ham o'rgating. Pulli bo'ladimi, tekin bo'ladimi, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, ulashing hammaga. Bu bilim qachonki hammaniki bo'lsa, o'shanda sizniki bo'ladi. Xo'p, yana bitta kichkina Rasulbekdan keldi. Mock testlarimizni desam qanaqa ishlasak bo'ladi? Mock testlarini iloji bo'lsa Cambridge'dan oling. Cambridge. Kiring, onlaynda juda ham ko'p. Kiringlar, anaqada bor. Telegramda bu narsalar bor. Shu Cambridge deb yozsangiz, Cambridge kanali bor. Management kontrol qilish uchun maslahat berib o'ting. Hamma narsani Gulshan bu yerdan siz yozyapsiz. Hamma narsani kam-kamdan boshlang. Kam-kamdan boshlang. Birinchisida keling siz reading uchun 1.5 soat vaqt ajrating. Keyingisida 1 soat 20 minut vaqt ajrating. Keyingisida 1 soat 10 minut ajrating. Listening uchun oldin 3 marta eshiting. Keling bir haftadan keyin siz progressga chiqqaningizdan keyin 2 martadan eshitadigan bo'ling va oxir oqibat 1 marta eshitadigan bo'ling. Sababi sizda test paytida bu narsani sizga 1 martaga berishadi. Xo'p, ingliz tili darajam qanaqa bilsam bo'ladi? Placement test degan narsa bor. Mana hozirga sizga yozib beraman. Mana sizga placement testlar bor. Rasulbek, buni oling, bemalol ko'ring. Thompson adashmasam placement testlari bor edi. Pearson placement testlari bor. Kirib, o'shani ko'rib chiqsangiz bo'ladi. To'rtta skillni bitta qilib o'rganish kerakmi yoki alohida bittasini tugatibmi? Ikkita respect yo'q. Productivlarni alohida, endi men receptivlarni alohida o'taman o'zim. Manda bu narsa boshqacharoq bo'ladi. Xo'p, Toshkentda filiallaringiz bormi? Toshkentda yo'q, uzr, filialimiz yo'q, lekin transport ochiladigan bo'lsa, Chilonzorda bir filialimiz bor, bemalol. Lekin sizni onlayn o'qishdan nima to'xtatayotganini men hech tushuna olmayapman. Xo'p, yomonroq, reading yomonroq. Iltimos, Farhod, men bo'yotgandek BBC News degan telefoningizda o'sha programmasini oling, o'qing, iltimos. Xo'p, hamma uchun demak, yana bir marta hammangizga rahmat. Men rahmatlarni ko'raman. Rahmat sizlarga ham rahmat. Vaqtingizni ajratganingiz uchun webinarimizdan xudoga shukr, mana 2 soat 40 minut. Qariyb 3 soat davom etibdi. 3 soat bilan men juda ham ko'pchilikni ko'rib turibman. Rahmat kattakon. Xudo xolisa keyingi webinarimizda o'sha yerda videolarimiz bor. Yana yaxshi men maslahatlarni berganman. O'sha maslahatlarni iltimos o'zingiz bilan oling va yaqinlaringizga tarqating. Rahmat vaqtingiz uchun. Salomat bo'linglar.